Gazze Boston. Ben doğum bu sanki. Yani. Selamun Sağ ol, aleyküm izahsın hangi? mahadıra gel. Aleyküm asılam. Sağ ol, izahsın. Sağ ol, Çerçeve. sağ ol. Rahmet çıkıyor. Hiç Benler kurum mi? izin daha grup adam yoğustur muyuz okey? Benim için ne? Yaş göre İyiyim da. İyiyim da yoğuz bollar gene bir nema deyin de okey. Bilimlerle ulaşayım da okey canım. Ay nasıl? Malum. Daha olası. Asıl olarak Hasan Eker, şimdi siz. Başlamışlar mı? Bismillah. Az hamı kırı bastı. 2 minut bir vakit bir aylık ha. Öldüm öldüm. Söz benim alalım. Kabul hadi ustaz. Selamun aleyküm ustaz. Selamun aleyküm ustaz. Yetmişte adam koşulup tıkagın, yüzte adam kayağı Uxlab attım. Endi qo'shiladi, endi. Endi işi borla bor kimdir belkim. Hazır, hazır, Boşta hazır vaziyat bana. qo'shiladi. İş çıkıp o geldi kapıda. Qolganlar kayfiyat yaxshi bo'lmasa kerak. Bugun kun yaxshi o'tmagan menimcha. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum ahli mom boys. Halislar, okalar, ukalar. Nechmisizlar? Assalomu alaykum. Boshlanasizlar, boshlanasizlar. Boshlanasizlar, kirib olasizlarmi? Boshlanasizlar, bugun sizlarga ko'proq bo'ladi dars. Qani, bormi bu yerda boshlanasizlar? Bor, bor boshlanasizlar. Bugun xudo xohlasa zo'r narsalarni o'rganadi. Qarab bo'lmay, taxlama naqdida zo'r bo'ladi. Nas boshlanishlardan bo'lmi chiqadamiz akalar. Bo'ldi, daftarlarni tayyorlab oxirgi dars oxirgi savollarni tayyorlab turinglar savollarni. Faqat oxirida tezroq berib olasizlar. Ungacha mikrofoninglarni o'chirib turmasanglar qizilga tiqib qo'yadilar, keyin savol bera olmaysizlar. Boringlar, assalomu alaykum. Tabriklayman. Bayram kuni biza uchun boshlang'ichlar uchun dars berayotganlaring uchun rahmat. Men Gulnoz opalaring bo'laman. Hammalaringdan kattaman. Umuman sizlarni chatda ham so'zlaringni hali treyderda hech narsani tushunmayapman. O'shaning uchun nimadan boshlab qaysi kitoblar o'qish kerak? Boshlang'ichlar uchun bugun o'sha alifboni ham iltimos o'sha adabiyotlarini mi o'sha haqida ham iltimos nima deydi maslahat bersalaringiz diqqat bilan eshitamiz. Daftar ruchkam tayyor. Rahmat. Gruppada nima savol beryapsiz shunday savollarda? Assalomu alaykum. Qarang, opcha, opcha assalomu alaykum. Bizada o'zi boshlang'ichlar bo'yicha noldan o'rgatilganda sal boshroqdagi videolarda iloji bo'lsa men sizga tavsiya beraman. Hozir kirib birinchi shu videolarni avval tushunib olib shu trading view nastroykalari instrumentlarini ishlatish, yana misol trendlarni chizish, support resistance aytmoqchi bo'lganim, nol oilaga misol tushuntiriladigan narsa man nazarimda ustoz tushuntirib bo'lindi. Endi misol hadaka bitta mavzuga qaytaversa ham endi qolganlar norozi bo'lib qoladi. Lutch man sizdan iltimos qilaman, o'sha videolarni bir marta qaytadan ko'rib olsangiz degandim. Yo'q, ko'raman, ko'raman. Ko'raman endi yana. Savollaringiz bo'lsa gruppada yozsangiz, screenshot qilib tashlasangiz, bu nima, u nima deb javob berishadi bolalar. Hammamiz javob berishamiz birgalikda. Rahmat, rahmat kattakon. Xo'p. Gulnoz opa, o'zi boshida qiynalasiz, to'g'ri. Ko'zingiz o'rganadi sekin-sekin, bir oy, 2 oy o'tgandan keyin o'zingiz avtomatik tushunishni boshlaysiz. To'g'ri, birdaniga tushunishga qiynalasiz. Shoshilmang. Ustoz o'tayotgan o'sha noldan darslarni takroran qayta-qayta ko'ravering. O'rganib ketasiz. Boshida shunaqa qiyinchilik bo'ladi. Tak. Rahmat. Ana, tak, darsimizni boshlaymiz. Bunday bo'lish narsani aytsam, assalomu alaykum. Короче, nima bo'lyapti? Короче, nima bo'lyapti? Kimdir aytayapti, misol uchun, tushunmayapti, yo bo'lmasa men opalarim aytdilar, tushunmayapman deb. O'zi ne bir kun, iki kun misol uchun qo'shilgandan keyin u hech kim konkretni tushunmaydi.
agar misol uchun treyderlik juda ham bir oson narsa bo'lganida edi, hamma treyder bo'lib ketgan bo'lardi yo narsa bo'lgan bo'lardi. Men aytaman misol uchun bitta narsani, bir oy davomida men tushundim degan fikr bo'lmasin. Hech kimda agar misol uchun boshlang'ich u misol uchun o'rgatishda yo boshqa narsada unda emas. Oddiy chartni o'zini ko'rib odam o'sha sekin o'rganib boshlaydi. Bu uchun nima qilish kerak? Bu uchun misol uchun shu o'tilgan darsliklarni qayta-qayta bir ko'rib chiqish kerak. Bitta misol uchun ko'rib chiqdingizmi? O'sha shundan bitta-bitta ozgina-ozgina ma'lumot olib chiqasiz, keyin o'sha o'rtalarida bir 3ta videomi, 5ta videomi, 6ta videodan keyin o'sha yaxshiroq o'rganib boshlaysiz. Shuning uchun hozir maslahatim iloji boricha ko'proq videolarni ko'rishni maslahat beraman. Shu o'tilayotgan nimalarni ko'proq ko'rishni maslahat beraman. Shuning uchun hozir bir basic bir narsani vobshetda misol uchun tushuntirmoqchiman, kimdir agar tushunmasa. O'zi misol uchun chartni olsak, mana shu chartni o'zini olsak, boshlanishlarga bugungi darsimiz diqqatroq bo'lamiz. Bu chart misol uchun nima narsa? Mana 1 soat qo'yildi degani, bu har bitta candle mana 1 soat ifodalaydi misol uchun. Mana 1 soat, 2 soat, 3 soat, 4 soat, 5 soat, 6 soat, 7 soat xullas ketdi uyog'i. Buni har bittasi 1 soatda yangilanyapti degani. Mana hozir misol uchun mana shu chart turibdimi? Mana shu chart hozir qayerga turibdi? Mana shu chart shu turgan bo'lsa, 1 soatdan keyin misol uchun mana shu chart yangi bitta chart ochiladi. Nima uchun bu qachon yangi bitta ochiladi? Mana bu yerda yozib qo'yilibdi mana. 47 minutdan keyin mana shu tugaydi. Bu qayerga keladi? Bu yoqqa keladi, bu tepaga boradimi? Xullas 47 minutdan keyin yangi ochiladi. Agar bu 1 soat, bu 2 soat, mana bu 2 soat har bittasi hozir 1, 2 soat, mana bu 2 soat, 2 soat, 2 soat. Bu degani hozir mana shundan shaqachman 4 soat, 8 soat degani. Mana shu 4 ta narsa 8 soat degani. Buni hamma bilsa kerak. 3 soat degani o'zi har bittasi 3 soat. 4 soat degani misol uchun har bittasi 4. Mana bu kunlik deb qo'ysak, bir kunlik degani. Mana har bittasi bir kun degani. Bir kun, 2 kun, 3 kun, 4 kun, 5 kun, 6 kun, 7 kun, xullas shunaqa. Haftalik, haftalik, oylik, oylik. 1 minutlik qo'ysak, mana buni har bittasi 1 minut degani. 1 minut, 1 minut, 1 minut, 1 minut, 1 minut. Bu chartni misol uchun tushunib oling. Agar bu ham balkim kimgadir halogacha chartni misol uchun tushunmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu foydali bo'ladi 1 soat. Buni hamma pamoyim bilsa kerak. Yo oramizda shu narsani bilmaydigan bironta boshlang'ichlardan bor edimi? Boshlang'ichlar aktiv bo'lamiz. Savolga yechim bo'lsa. Men hozir bilib oldim. Yo, hamma biladi buni. Yo, bilamiz. Yo, bilamiz degan savol bo'lmasin. Bilganlar biladi. Bu boshlang'ichlardan so'rayapman. Hozir bilamiz deganlar o'rtadagilar javob beradi. Mana hozir kimdir aytdi, hozir bildim. Lekin bu darsda aytgansiz-da buni siz imini aytgansiz darslikda. Hozir 1 minut iltimos. Rustam aka siz aytdingiz-da, pamoyim. Da, men aytdim hozir. Mana shuni tushunib bo'lasiz. Mana endi bildim. Ana bo'ldi. Qarang, misol uchun shu foydali bo'ladi. Ustoz, rahmat, hozir bilib oldik mana. Yaxshi. Rahmat, rahmat. Qaranglar, mana shu narsani endi yaxshiroq endi nima qilaman? Buni bildik. Bu 1 soat qo'ysak, siz bitta chartimiz, mana bitta kendilimiz bitta sonni ifodalaydi. Xullas, bu analiz misol uchun qanaqa qilamiz? Kimdir aytadi, misol uchun chizishlar, unaqa bunaqa, u o'zingiz xohishingiz. 1 soatlikka qarasangiz narsa. Mana misol uchun deylik, mana shu holatni ko'ramiz, qotib turibdi mana. Shaqa o'tiribmiz. Lekin biz bilishimiz kerak. Buni qanday bilsak bo'ladi? Hozir misol uchun aytamiz. Mana shuni o'zini 1 soatlikni olaylik, bizga mana shu kerak. 1 soatlikni olib 1 minut ichiga qarasak, mana shu 1 minut ichiga mana shu yerigacha aylanib yurgan ekan. Mana 1 minutlikni olamiz. Mana 1 minut 1 minutlik olsak, mana 1 minut ichiga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 minut bo'lgan ekan mana. 22 minutdan beri misol uchun 1 minutlik ochilyapti. 1 minutlik, 1 minutlik, 1 minut ochilaveryapti. Bu agar 1 soatlikka qo'ysak, mana 1 soatlikka hali bitta degan. Mana shu bittani o'zi hali. Lekin hali 40 necha 44 minut bor. Bu degani 44 minutgacha mana 1 minutlikka qo'ysak, mana bu yana 44 ta ochiladi degani. 44 ta misol uchun mana shu yana nechta bo'lsa, mana bitta 1 minutlik 44 ta ochiladi. Shunga o'xshab, mana shu narsani bilishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda o'zi vobshe mana shu kendilar qanday paydo bo'lishi. Bu kendilar xuddi shuna paydo bo'ladi. 1 soatlikka qo'ysangiz, 1 soatlikni qaraysiz, 2 soatlikka qo'ysangiz, 2 soatlik, 3 soatlik, 3 soatlik, xullas shunga o'xshab. Albatta. Endi buni analiz qilish qanaqa? Misolchi kimdir qiladi, spot uchun analiz qilish, misolchi ko'pincha kunlikka to'g'ri keladi, ya'ni kunlikni ko'rasiz, yo bo'lmasam 4 soatlikni ko'rasiz. 4 soatlik ko'rsangiz, bu spot uchun, ya'ni bu deylik hozir mana misol uchun mana bunaqa olaylik, Bitcoinni misol uchun
haftalik olaylik de mana haftalik olsak logaritmik chart qo'yamiz haftalik olsak nima u haftalikda misol uchun tepaga pastga tepaga pastga tepaga ketishi yaxshi bu haftalikka olsak to'g'ri misol uchun tepaga ketadi deb ayta olamiz yo'qmi shunchigina tushsa ham bu hech narsa emas lekin bu haftalik bu buni har bittasi bir hafta degani bir hafta bir hafta bir hafta bir hafta xullas ketdi bir hafta bir haftalik a lekin shu bir haftalikni ichini mana shuni o'zini olamiz mana bir haftalikni o'zini mana shundaygina olamiz mana bir hafta degani bir haftani oldikmi endi buni bir soatga qo'yib chiqsak endi qarang bir haftadan beri mana misol uchun mana shuncha bir soatlik mana shuncha narsa ochilgan mana mana olamiz mana aka bir soatdan bir haftadan beri bu chartimiz nima qilib yuribdi faqat mana shu yerdan kirib olgan и tepadagi ish mana mana shu har bittasi bir soat bir soat bir soat bir soat endi 24 soat tugaydimi qancha mana bu xullas bir haftalik chartimiz bundan keyingisi ham nechtadir bir haftalik endi buni ko'rish uchun mo'ynagida xuddi menikidan bunday belgilab qilsangiz bo'ladi xullas mana bu bir haftalik bir haftadan beri biz chartimiz nima qilyapti bitta joyga misol uchun up and down up and down buni и уже biz bilamiz xuddi shunga o'xshab analiz qilamiz buni qanday analiz qilamiz shuning uchun u kun tushuntirganimda o'tgan darsda tushuntirganimda oylikka qo'yamiz oylikka qo'yib biz support resistantlarni bilishimiz kerak bo'ladi support resistant o'zi вообще-то nima narsa support degani misol uchun bitta narsa keldimi shunga qarab uriladi keyin pastga tushib ketadi resistant bo'ladi a support qanaqa bo'ladi support shuni poddержка qiladi tepaga ketishiga ho'p bunda support resistant qayerdan bo'ladi o'tgan darsimizda ham aytdik mana bunda burilish hosil bo'ldi mana qizil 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 bo'ldi keyin faqat yashil bo'ldi misol uchun demak faqat yashil bo'lgani uchun mana bu yer faqat qizil undan past qizildan past tushgani ham yo'q ko'kdan yashil ochilgandan keyin ham misol uchun pastga tushib ketgani yo'q demak bu yerda bizda support mana bu bo'ladi pasti mana bu bo'lar ekan bu support agar hozir bitcoin pastga tushishni boshlasa ham mana bu bizga nima qiladi o'tgan safar yordam berganda bunga ham yordam kutamiz endi buni aytib bo'lmaydi misol uchun pastga yorolmaydimi nima yorilishi mumkin lekin mana bu yoqqa tushgan narsa mana bu yerda qandaydir to'xtalish bo'ladi yana dalishi misol uchun shardan keyin ketishi mumkin bo'ladi shuning uchun support liniyalar resistant liniyalar bilishimiz kerak ho'p bizda bitta support bor ekan bu yoqda misol uchun mana tepaga qizil ketganda o'sha keyin ketolmay qolib yana pastga tushgan misol uchun lekin buni misol uchun biz resistant deb olmoqchi bo'lsak keyingi chart ochilyapti bu bemalol buzolyapti demak bu resistant deb olamizmi buni olmaymiz bizga bu уже kerak emas demak bizga qaysi biri kerak bizga muhim mana bu kerak nima uchun chunki pastga tushgan bundan keyin tusholmasdan yana tepaga ketgan demak hozir bu bizga support bo'la oladimi ho'p bu ham qanaqa ya'ni support resistant deb aytmayliku chiziq bir qanaqadir shaqa chiziq qo'ying o'zingiz uchun mana deylik chiroyliroq qilib birdan chiziq qo'yaylik mana bu yoqdan gorizontal liniyani ochamiz mana bu yoq bitta chiziq misol uchun и mana bu yoqqa misol uchun yana bitta chiziq mana ikkita chiziq bor уже bizga endi bu yoqqa misol uchun tepaga qarab ketgan pastga qarab tushgan demak mana bu yoqdan keyin mana bu ikkinchi qizilimiz tepaga qarab yurish qilganmi yo'q faqat pastga tushgan demak mana bu bizga nima bo'la oladi bu ham bitta chiziq bo'la oladi ya'ni bu resistant deymiz chunki narx pastda turibdi undan tepasiga ham tepaga ketgan yana pastga tushgan bundan keyin misol uchun olamizmi olamiz ho'p buni olishimiz muhimmi hozirchalik bu olishimiz misol uchun resistant bo'la oladi lekin bu kerak emas nima uchun kerak emas chunki buni o'tib ketdi bundan уже bu как tegi bo'ldi ishla bu ishini bajarib bo'ldi misol uchun aytishingiz mumkin bu ishini bajardim yo'qmi qayerdan bilsak mana oddiy misol bir soatlikka qo'yamiz tepadagini ko'ramiz mana tepadagini bundagini ochamiz mana teparoq mana bu yoqda уже bu ishini bajarib bo'ldi ya'ni bu nima qildi tushayotgan narsani bir marta ko'tardi yana bir marta mana bu yoqda ko'targan tepaga ketdi yana bir marta ko'tarilgan уже ko'tarib tegib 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 pastga tushib bu nima bo'ladi уже bu avtomatически уже sekin sekin eskiradi bu o'chirib tashlaymiz ya'ni hozir mana bu yoqda oylikka kirsak уже bo'ldi ishini bajarib bo'ldi bu ma'noda misol uchun ishini bajarib bo'ldi deb misol uchun bu уже bizga muhim emas bizga keyingi muhim ho'p bu hozirchalik ishini bajardimi yo'q hozirchalik bu ishini bajargani yo'q mana bu yoqqa kelaversa bu ishini endi bajaradi bu mana bu yoqda misol uchun ishini bajardimi почти hozir bajardi lekin hozir mana shuni ichiga o'ynayotganimiz uchun ham biz bu bizga kerak bu liniya ya'ni bu monthly ya'ni oylikdagi support gorizontal yo gorizontal ya'ni support yoki resistantlarni biz bilib olyapmiz endi bizda uchta zona bor ekan bizda bitta monthly bor ekan ikkita monthly bor ekan mana bu yoqda mana ikkita monthly и yana mana bu yoqda uchta monthly demak monthlylarni bildik endi biz nima qilamiz haftalikka o'tamiz haftalikka ham o'tganimizda haftalikka ham keyin o'sha e'tibor beramiz misol uchun haftalik chartni qarasangiz mana bitta har bittasi bir hafta bir hafta bir hafta ho'p
bizde bir hafta bir haftadan kör yapız. Şimdi bizde nima poddershka yani bu yok olsam support yani resistant bo'ladi. Buni qidiramiz. Oddiy misol, buni ham qidirish. Xuddi shunaqa bo'ladi. Mana bu odam tepaga qarab ketdi, yana pastga tushdi, yana tepaga. Demak, hozir mana bu odam kim misol uchun poddershka bormi? Bunisida ham bor. Buni olmaymizda misol uchun. Buni olsak bo'ladi. Nima uchun? Chunki bu hali ishini bajargani yo'q. Mana bu odam olsongina ketgan, misol uchun bayoqqa tushgan, hozirchalik mana bu yerga kelyapti. Demak, bu bizga kerak bo'lar ekan mana bu. Mana bu hozirchalik kerak. Bu ham pashti kerak bo'ladi. Mana buni ham misol uchun mana qilib qo'ysak bo'ladi, lekin undan ko'ra muhimroq bizda bundan keyingi, chunki bu allaqachongi voqea, u ishini bajarib bo'lgan bayoqqa, buzilgan, yana singan. Mana bu hozirchalik yangi, kuchi borroq mana bu. Chunki tepaga ketgandan keyin haligacha bir marta o'tib ketgan, shu bilan hali ishini bajargan. Demak, bu muhim ekan. Undan keyingisi mana bu misol uchun. Bu muhimmi? Muhim. Hali hech kelmagan bayoqqa, misol uchun mana shahardan tepaga ketgan, hali Bitcoin umuman kelmagan. Demak, bu ham muhimmi? Muhim. Demak, bizda weekly bor. Bunda ham weekly bor ekan mana bu yerdan week. Week ya'ni hafta yozyapmiz. Hafta bor. Endi teparog'ida hafta bormi? Bizda hafta bor teparog'ida. Mana bu yerda bor. Bunisini olamiz. Bu e'tibor bersangiz, bu bitta joyga pashti. Ozgina qiynalib bir buzilgan. Demak, bu bizga haftalik qayer bo'lar ekan. Mana bu bitta haftalik bo'la oladi bizga. Buni ham haftalik deb olamiz. Demak, bizda hafta bor, oy bor, hammasi bor. Yaxshigina support, resistance nimalar qo'ydik. Endi biz nima qilamiz? Kunlikka kiramiz. Kunlikka kirsangiz, kunlikda juda ham ko'p. Misol uchun kunlikda agar belgilayman desangiz, siz mana buni ham belgilashingiz kerak. Mana bu odam ozgina qayrilish bo'lgan, xo'p, mayli, ketgan, tarish. Nimalar bo'lgan? Bog'larda ham, bu yerlarda ham misol uchun daily payment deb olsak bo'ladi. Bizga lekin muhimrog'i nima bo'ladi? Bizdan muhimrog'i hozirgi price qayerda bo'lsa, ya'ni narx. Hozir mana bu yerda deb bo'lgani uchun ham bizga mana bu yog'i muhim ekan kunlikni belgilash uchun. Xo'p, bizda kunlikni belgilash uchun birinchi navbatda monthly kunlikka to'g'ri kelyapti. Bu monthly bo'lib turaversin. Demak, bu yerdan ham misol uchun chizsak, kunlik degan to'g'ri keladi. Kunlik ham, daily ham shunga. Mayli, monthly o'zi bo'lib tursin. Главныйсы biz bilyapmiz, bu yerda значит resistant bor. Ya'ni narx pastda bo'lgani uchun bu tegishi resistant hisoblanadi. Bo'ldi, buni bildik. Bu yerda bunga qaraymiz. Bormi yo'q? Bunga qaraymiz. Bormi yo'q? Bunga qaraymiz. Bormi yo'q? Yo'q. Bu yerda nima bor ekan? Bizda bu yerda bor ekan. Nima uchun bor ekan? Narx pastga qarab ketgan, tepaga qarab ketgan, hozir shu bilan faqat poddershka bo'lyapti. Demak, buni buzyaptimi? Yo'q, buzilgani yo'q. Demak, bu bizga daily bo'ladi. Ya'ni shu yaqin fursatdagi daily. Mana bu yerda ham orqaroqda qaraymiz. Mana bu yerda misol uchun daily'lar mana bu yerda nima bo'lgan? Pastrog'ini ham agar kattaroq time frame'da olamiz desak, mana bunisi, bunisi yo'q bo'lsa muhim bo'ladi. Bu ham ikkita daily mana bu yerda misol uchun bor deb olsak bo'ladi. Teparog'da bizda daily bormi? Bizda teparog'da daily bor. Ya'ni qayerda? Bu bor, birinchi navbatda. Undan keyin teparog'da high time frame'da, katta time frame'da, ya'ni mana bu ham bor. Daily'larda faqat yaqin atrofda, misol uchun, agar olsak mana bu ham daily, support, resistance, bu ham bo'la oladi. Bu ham bo'la oladi. Mana bu yerlarda ham bo'la oladi. Lekin nima uchun biz uni olmayapmiz? Biz hozir mana bu yoq kerak bizga. Biz hozir qayerga ketishimiz, qayerga ushlanib qolishimiz kerak. Endi 1 soatlikka kiramiz. 1 soatlikka kirsak, mana bizga nima ma'lum? Hammasi uje aniq, yaxshigina chotkigina ma'lum. Ya'ni biz hozir pastga ketishni boshlasak, bizda support bo'la oladi. Daily tepaga ketishga nima bo'ladi? Agar buni buzib, buni misol uchun mana qilib mana, xo'p, mana buni buzgan ekan, lekin nima uchun tepaga ketmadi deyishingiz mumkin. Nima uchun? Chunki bu uje boshqa level bu. Ya'ni misol uchun golden pocket degan levellar, ya'ni Fibonacci ni o'zini misol uchun olamiz. Fibonacci ga urilgan bo'lishi mumkin mana bu yerda, mana misol uchun Fibonacci ga urilgan yoki bo'lmasam pitchfork boshqa narsa chizilganda shu narsalarga nima bo'lib, lekin e'tibor bersangiz, monthly nima bo'lgan? Yaxshi support nima bo'lgan? U monthly ni olish uchun, ya'ni 4 soatlikka qo'yamiz, mana 4 soatlikda confirmation bo'lishi uchun 4 soatlikka qo'ysak nima bo'lyapti 4 soatlikda? Hech qanaqa buzilish bo'lmayapti. Ya'ni tepaga boryapti-da, pastga tushyapti. Past ustiga candle mana yopilishi kerak. Kuch bilan mana qilib yopilsa, keyingi candle ustiga ochilsagina, keyin uji buni qanaqadir monthly buzdi desangiz bo'ladi. Lekin holigacha buzilgani yo'q, buzolmadi. Bir marta harakat qildi, buzolmadi. Ikki marta harakat qildi, buzolmadi. Shu bilan pastga davom ettirishni boshladi. Hozir yana harakat qilyapti, lekin bizga uji mana bu yerda qanaqadir bir to'siq bor. Bu to'siq qanaqa? Ya'ni oldingi rangelar yoki bo'lmasam o'tgan darsimizda o'rgatganimizda, misol uchun volume range balki misol uchun buni qaytargan bo'lishi mumkin. Mana bu yerda 4 soatlikda olsak, mana bu yerda mana aka e'tibor beramiz, mana bu yerda value area high, ya'ni o'tgan darsimiz o'tganimizda volume support, volume resistant.
Bunu olasak POC, bana bir oda point of control deyiladı. E ondan pasta ucu value area low. E value area low diye yazalımız. Şimdi bunu bildik. Biz de level'larda bildik. Demek bu hazır Bitcoin ne için kurtarılıp getirdi, ne için çıktı. Biz anlık buluşumuz mümkün mü? Bana Bitcoin misal için şu paskı keçti, devam etti. Lekin bana bir oda short, long tikiş. Nima bu? Bu ahmoqarchilik kiradi. Nima uchun? Chunki bizda hali aniq joyimiz yo'q. Biz bo'shliqda turibmiz. Shuning uchun u xohlagan payt ochilmaydi. Ya'ni bizda mana bu yerda bo'shliq bor. Mana bu yerda misol uchun kecha turgan holatimiz kimdir pastga qarab ketdi deb tikkan, kimdir tepaga. Nima uchun? Hech qanaqa levelga qaramay turib. Mana bu yerda mamlaqa bo'lgan, tepaga qarab ketdi misol uchun. Endi bunaqa bo'lgandan keyin yana tepaga ketish mumkinmidi? Mumkin edi. Lekin pastga tushish ham mumkin edi, mumkin edi. Shuning uchun bu neutral joyga hech qanaqa pozitsiya ochilmaydi. Yoki bo'lmasa sotilmagan bo'lsa, sotib olinmaydi. Bizga nima kerak? Aniq bir joyga to'xtalish kerak. Ya'ni hozir bu pastga tushishni boshladi. Men misol uchun mana bu yerdan long ochdim. Nima uchun? Chunki bizda nima bor? Point of control. Pastga ketganida ham ochardim. Mana misol uchun mana pastga ketdim, men pozitsiya ochdim, stop loss qo'ydim. Stop lossim agar urgan dedi, mana stop lossimni mana bu yerga qo'yganman. Mana bu yerda 600 qani. Ha, mana bu yerga qo'yganman. Bu ocharmidim? Misol uchun ochardim. Pastroq ketardi. Men qachon ochardim? Bir daniga emas. Uchun men pastroq ketgandan keyin mana buni kutardim. Ya'ni daily'ni kutardim, kunlikni kutardim. Men o'zim misol uchun o'yladim, mana bu pastga qarab ketdi. Katta glavniy trend liniyamiz bor. Shuning uchun shunga ishonib, ham bizda point of control bor, ham bizda daily bor. Shuning uchun mana bu pozitsiya ochilyapti, tepaga qarab ket. Agar misol uchun shunaqa yana pastga qarab ketganida men hali ochmas turardim. Mana bunga ochmay turardim. Chunki point of controlni urdi. Mana bunga pastga qarab ketardi, yana misol uchun mana bunaqa zigzag o'ynab, mana bu yerda bitta bup tashab, yoki bo'lsam yana ko'proq mana buni value area lowda tashab, mana buni swing fail qilib, keyin ketgan bo'lardi. Lekin o'sha aniq bo'lgan zona, faqat nima qilish kerak? Tepaga qiziqadigan zona. Nima uchun? Bizda point of control bor, undan keyin daily bor, undan keyin value area low bor, i undan keyin swing fail bo'lishi, ya'ni mana bu yerda bunaqa swing failni olsak, bizda yana bitta nima bor? Mana bu yerda swing fail bo'lishi bor. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, to'rtta narsaga misol uchun urilib, bu hech qachon osongina bu yerdan urilib, mana bu yoqqa bunday ketib qolmaydi. Chunki support, trend liniya 5 ta bor. Support bor, point of control bor, bu volume support deyiladi, ya'ni obyomli support, pul bu yoqqa. Pul support qilyapti, point of control, ya'ni fair price. Ikkinchi trend liniya, uchinchi daily bor bizda kunlik, to'rtinchi mana bu yoqda value area low bor. Uje 5-chi swing fail bor. 5 ta support bo'lgan joyga mana bu yoqqa kirdimmi, misol uchun? Bu yoqqa kirdimmi yo bo'lmasam, mana shu yerda birinchi kirishdan qiziqadigan zona bu. Biz mana yaqinroq qilamiz. Birinchi navbatda qiziqadigan zona uje nima bo'lyapti? Bizga mana bu bo'lyapti. Buni agar misol uchun buzganimizda edi, men agar sizlar uzr. Gapingizni bo'ldim, kirish deb siz nimani aytyapsiz hozir? Ya'ni misol uchun futures degan narsa bor. Futures degani Bitcoin tepaga ketishini bilsangiz tikasiz, yoki Bitcoin pastga ketishini, ya'ni Binance'da o'zidan ko'rsangiz, deylik, siz futures degan narsa bor, ya'ni Bitcoin tepaga ketishni boshlasa siz pul ishlaysiz, to'g'rimi? Bu spotga olgan bo'lsangiz, 3% ga ko'tarilsa siz 3% pul ishlaysiz. Lekin spotga, bu spot degani, birinchi navbatda aytaylik, spot bilan hozir mana to'g'ri, bu shu narsani nima qilmoqman, kimdir bilmas, spot versus misol uchun futures. Futures bilan spotda olamiz. Futures Binance'dan xabaringiz bor, ha, vabshe-da? Ha, bor. Qarang endi. Binance'ga ichiga kirsangiz, ikkita bo'limi bor. Spot bo'limi bor, i futures bo'limi bor. Spotda nima qilasiz? Spotda siz faqat tangani sotib olasiz, i siz tangani egasi bo'lasiz. Ya'ni 101 Bitcoin olsangiz, shu 1 Bitcoiningiz to'liq sotmagunizcha u hech qanaqa narx tushib ketsa ham 0 ga teng bo'lib qolsa ham u bir donaligi turaveradi. To'g'rimi? Misol uchun deylik, bitta Bitcoin sotib oldingiz. Deylik, mana deylik, mana bu yerda nimaroq qilamiz? Deylik, bitta Bitcoin sotib oldingiz, bir dona Bitcoin sotib oldingiz. Bu bir dona Bitcoiningizni hozir mana buni nimaroq qilaman, kichkinaroq. Buni ham nimaroq qilaman. Endi qarang, bitta Bitcoin sotib oldik. Bir dona Bitcoin sotib oldik 46,000 ga. 46,000 ga misol raqamlar yaxshi bo'lishi uchun, eski qolish uchun 50,000 ga aylik. Bo'lsam kalkulyatsiya qilib o'tishim kerak bo'ladi. 50,000 ga sotib oldik bitta Bitcoin. Lekin bu Bitcoin narxi agar misol uchun tushib ketsa narxi, Bitcoin narxi 4,000 bo'lib qolsa,
misol uchun 5000 bo'lib qolsa narxi, 5000 bo'lib qolsa, bu nima bo'ladi? Sizda necha foiz tushish bo'ladi? Ya'ni 100% mi, necha foiz bo'ladi? 50 mingdan 5 mingga 90% 95% 95% bo'lsa, 95 ming. Endi bu yerda 90% tushgan bo'lsa ham, mana bu yerda 90% tushgan bo'lsa ham, siz lekin baribir bu tangangiz turibdi, bir dona tangangiz turibdi. Bu ertaga yana ko'tarilishni boshlasa, bu yana o'zini qiymatiga qaytadi. Bu pul turibdi. Bu spot, ya'ni spot. Bu olib qo'yasiz, o'zingizniki bo'ladi. Kashlogingizga qo'yasizmi, qayerga qo'ysangiz ham buni o'zingizdan boshqa hech kim yecha olmaydi. Futuresdi, futures qanaqa? Futures u boshqa narsa. Futuresda mana qilib bo'ladi. Endi futures tushuntiraman. Bu futuresni olamiz, futuresni. Futures qanaqa bo'ladi? Siz bitta coinni misol uchun olish uchun bu uchun siz 50 ming to'lashingiz shart emas. 50 ming to'la bitta coin narxi 50 ming bo'lsa, siz 50 ming to'lashingiz shart emas. Bu bunga siz x1 dan x2 misol uchun 3 to x100 gacha bor. 125 gacha bor. Bu degani siz x degani ko'paytiruv, ya'ni bir dona bitcoinni sotib olish uchun sizga farqi yo'q. Bir bitcoin sotib olish uchun 50 ming dollar bo'lsa, hozir mana agar 5000 dollar pul tiksangiz, 5000 ni kalkulyatorga kiramiz. Mana kalkulyatorga kiramiz. 5000 dollar siz ko'paytirasiz. 100 agar Binance futuresda o'zidan 125 olsangiz, bu degani ko'paytirib 125 ga 625 ming dollar degani. Xuddi 5000 dollar bilan 625 ming dollarga siz bitcoin olasiz. 625 ming dollar endi qancha bo'lyapti? 625 ming ni bo'lamiz. Bo'lamiz 50 mingga bitta bitcoin narxi 50 ming. Sizga 12 ta bitcoin, 12 yarimta bitcoin beradi. 12 yarimta bitcoin beradi. Xo'p, bunda biz 12 yarimta bitcoin oldik. 12 yarimta bitcoinimiz bor bizda. 12 yarimta bitcoinimiz bor. Biz 5000 dollar lekin pul tikamiz. Siz kim misol uchun aytishingiz mumkin 5000 dollar ga misol uchun bitta olgan 50 ming dollarga bitta olgandan ko'ra undan ko'ra 5 ming dollar bilan futures olganim yaxshi emasmi deb aytishingiz mumkin 125 sizga. Bu sizga Bitcoinni egasi bo'lmayapsiz siz. Mana bu yerda olsangiz, mana bu yerda yozilgan ownership of the crypto, ya'ni bu tangani egasi bo'ladimi spotda? Ha, futures esa tangani egasi bo'lmaydi. Nima uchun? Bu prosta sizga foizga berdi 125. Bu degani 125. Uje siz Bitcoin misol uchun 90% ga tushib ketdimi? Bu degani siz uje pulingiz, mana bu pulingiz 5000 dollaringiz nima bo'ladi? Yo'q bo'lib ketadi, nol bo'lib ketadi. Sababi bunga qiymat tushmaslik kerak. Nima qanaqa qiymat? Ya'ni sdelka ochasiz, deylik, kalkulyatorga hozir kiramiz, kalkulyator qani? Kalkulyatorga kiramiz, mana kalkulyator 125 bilan ochgansiz 5000 dollar. Bu degani 120 12 ta nima 5 50 125 125 yuvilishi uchun necha foiz tushish kerak ularda? 5000 dollaringiz. 125 bo'lsa, 1% 100% ga tushib ketsa bo'ladi-da yuvilar, to'g'rimi? Ha? 125 bo'lsa, почти 1% ha, по-моему. 1% deb o'ylaysiz. Ha, mana qarang, 90% tushib ketsa ham Bitcoin narxi spotda 90% tushib ketsa, sizning tangangiz qo'lingizga turibdi 90%. Lekin mana bunda 1% ga ham Bitcoin narxi 1% ga ham, ya'ni mana bunda olib qarasangiz, mana oddiygina misol, mana bu yoqda 1% deylik, mana shuni qayerdan qayergacha? Mana shu yoqacha. Oddiy misol, mana shu yerda oldingiz 1%. Mana shunchigina Bitcoin tushib ketsa, siz nima bo'lasiz? 5000 dollaringiz, mana bunda 5000 dollar tikkaningiz yuvilib ketadi. Umuman yo'q pul bo'lib qoladi. Bu 5000 dollar endi yo'q. Ertaga hozir mana shundagina tushib tepaga qaytib ketsam, bu 5000 dollar yuvilib ketdi. Nima uchun? Chunki siz kontrakt asosida prosta nima qildingiz? Sizda bu yerda sizda ularda prediction kerak. Ya'ni nimasi? Nima deydi prediction? Как tepaga ketishini yo pastga tushishini siz bilishingiz kerak. Yo'nalishini bilishingiz kerak. Taxmin qilgan tepaga ketdi deb taxmin qildingiz. Siz tepaga ketishiga ishondingiz, bularga aytdingiz, delka ochdingiz, bularga aytdingiz, sizga pul berib turdi. Bularda aytgan, bular aytdi, bulardan so'radi sizga bu 125% yoki bo'lmasa 3x plusni ko'paytirib pul berib turdi. Lekin shunga yarasha foizini ham oladi bular. Ya'ni 5000 dollar 1% ga ko'tarilsa, siz 5000 dollaringiz bilan 125% pul qilardingiz. 5000 ingiz, ya'ni 1% ga ko'tarilsa ham
5000'iz 10000 dolar 125000 yo'q 10000 dolar pul bo'ladi. 1% ga ko'tarilsa ham, lekin 1% ga tushsa ham 5000 dolaringiz nima bo'ladi? Kuyadi. Bu futures. Futures bu xuddi shunaqa narsa. Shuning uchun futuresda risk katta. Bu mana bunaqa 90% tushishi emas, oddiy 1% mana shunaqacha tushsa ham bu uji pulingiz yuvilib ketadi, uji bu pul yo'q. Spotda esa bu pul tangaligicha qolaveradi. Tushsa ham, ko'tarilsa ham to o'zingiz sotmagunizcha buni hech kim sizdan ola olmaydi. Futuresda uji bunaqa tushishi shart emas. Buni qanaqadir tushuntirdimmi deb o'ylayman, ko'p gapirpamam, tushuntira olmadim yo narsa bo'ldi. Tushundim. Men ishda tushundim. Bu yerda biz znaчит spotda ishlaymizmi yo futuresdami? Spotda ishlasangiz yaxshiroq, futuresda ishlasangiz nimasi yomon? Futuresda ozgina yo'nalishni bilmadingizmi? O'sha ustasi emasmisiz? Konkretni tepa ketishi, tap konkretni pastga tushishini bilmaysizmi? Siz umuman spotga, futuresga yaqinlashmasligingiz kerak. Futures chunki kuydiradi. Yo'q, o'sha pulingiz yo'q bo'lib qoladi. Tasavvur qiling. Mana bu 5000 dollar siz ozginagina bitta xato qildingizda 1% bir xatoingiz bilan 1% ga shundagina tushib ketsam, o'sha bo'ldi, siz 5000 dollaringiz yuvilib ketadi. Spotdachi, ozgina xatoingiz bilan 1% pastga tushib, lekin tepaga ketsam, siz baribir foydadasiz. Ozgina xatoingiz bilan 10% tushib ketsam, siz baribir foydadasiz. Shuning uchun, hozir maslahat beraman, spotda ishlashdi. Ya'ni hali nimani bilmasangiz, polni chartni bilib uju mukammal darajada trade qiladigan odam keyin uju futuresga kirsa nima bo'ladi? Foyda bo'ladi. Ya'ni chunki nima uchun? Kam pul bilan siz ko'p narsa sotib olasiz. Kimdir mikrofon yo'q bo'lganda, iltimos o'chirsin. Nima uchun? Mana oddiy misol, deylik, 500 siz mana men hozir misol uchun olmoqchiman, kimdirlar misol uchun shu narsalarni bilmaydi. O'tgan darsligida ham aytdim. Kimdirlarga misol uchun foyda. Deylik, hozir mana bir dona biz salani olmoqchimiz. Bitta dona salanlarning narxi 146 dollar. Deylik, 146 dollarga bitta salani olmoqchiman. 146 dollar bir donasi. 146 dollarga bir dona beradi. Lekin bu 1% ga tushib ketsa, misol uchun, men 1% zarar qilaman. Ya'ni 146dan 1% qancha bo'lyapti? 1% tushib ketishi. Mana oddiy salonlarni o'zini olamiz, mana salonlar 1% ga agar misol uchun hozirgi narxidan 1% ga tushib ketsa, 1% ga tushib ketsa, bu degani 146 dollarimiz 145 dollar pul bo'lib qoladi aka. 10% ga tushib ketsa, mana bu yerda 10% yo 5% ga tushib ketsa, misol uchun salonlarimiz 5% hozir olsak 5% ga tushib ketsa, biz salonlarimiz narxi 139 dollar. Bu degani bitta olgan narsamiz 139 dollar bo'lib qoladi. Lekin futuresda olib spotda ishlayam, xuddi spotda emasdi, bizda spotda hozir mana bu yerda bitta dona olsak, spotga agar ko'tarilib ketsa, mana shuqacha ko'tarilib ketsa, bu degani biz 7% foyda qilyapmiz. Bu degani 146 dollarga bir dona oldik, bizda narximi 157 dollar bo'ldi. Endi siz aytishingiz mumkin, ha, kam pul bilan kam foyda bo'lar ekan, futures yaxshi ekanda. Xo'p, mayli, futuresga olmoqchimisiz? Shuni siz x3 qilib oling, 3 qilib oling, yo bo'lmasa x5 qilib oling. Bu degani siz nima bo'lyapti? x5 degani siz bitta pul bilan 146 tani pul 146 tadagi bitta emasda 146 tadagi siz nima olyapsiz? 5 ta olyapsiz. Bu degani 5 tasi uji sizga kalkulyatorga kiramiz. 146 ko'paytirilgan 5. 730 dollarga xuddi siz salani olgandek bo'lasiz. 730 dollaringiz endi misol uchun 730 dollaringiz mana bu joyga 10% ga ko'tarilsa, 10% ga ko'tarilsa, bu degani 160 mana bu bitta olganingizda 160 dollar bo'lardimi? Bu endi 160 dollar bo'lmaydi. Bu endi qancha bo'ladi? Bu endi siz 730 olganingiz uchun sizda plus qancha bo'ladi? 730 emasda ko'paytiramiz, 710 10 ga bo'ladi. 10% yo'q-a? 5 ga bo'ladi. 5 ga ko'paytiramiz. To'g'rimi? 10 ga ko'paytiring. Mana 10%ni 5x ga ko'paytirib oling. Ha, endi ko'paytiramiz 5 ga 50% bo'lyapti, to'g'rimi? Ha, 50% bo'layotgan ekan. Bu degani, siz 146 dollar pulingiz bilan, 146 dollar pulingiz bilan 50% ga ishlayapsiz. Ya'ni 146 ning 50% qancha bo'layapti? Ha? 70 dollar. Demak, bu siz foydangiz 70 dollar bo'ladi. Siz 146 dollar bilan 146 dollar bilan 70 dollar foyda qildingiz. Ya'ni sizning pulingiz 146 dollaringiz bo'ldi. Mana 146 dollar pulingiz 146 qo'shamiz 70.
216 dollar plus bo'ldi. 216 dollar plus bo'ldi. Lekin bu yerda 146 10% ga ko'tarilsa, 146 sizni bo'lardi, 162, 162 bo'lardi misol uchun. Endi 162 ayiramiz 216. Bu degani 54 dollar siz mana shu yerda prosta tak mana bu yerda o'zida 54 dollar foyda qilishingiz mumkin edi. Lekin siz prosta spotga olganingiz uchun siz 70 dollar foyda qilmadingiz. Siz futuresda 70 dollar foyda qiladingiz. 216 dollar plus bo'lardi. Shuning uchun futuresda yaxshi tomoni misol uchun shu faqat. Lekin agar 146 dollaringiz 10% ga tushib ketsa, mana bu yerda 10% ga tushib ketsa, bu degani siz 70 dollar zarar qilasiz. Bu degani siz mana bu yerda agar tushib ketsa plus 146, 135 bo'lib qoladi mana bu yerda misol 10% tushib ketsa. Lekin agar 146 dollaringiz tushib ketsa 10% ga, uje 50% ga qancha bo'lyapti 50%? Buni 50% bo'lamiz 2 ga desak ham 73 plus 73 dollar bo'lib qolyapti. Xo'p, endi qaysi biri tushib ketsa qaysi biri yomon ekan? 73 dollar 146 dollaringiz 140 6 dollaringiz 73 dollar bo'lib 73 dollar bo'lib qolgani zarari ko'proqmi yo bo'lmasam 146 dollaringiz 146 dollaringiz qancha mana bu yoqqa tushsam 139 130 dollar bo'lib qolgani yaxshi 130 dollar mana bu yoqda zarar 130 dollar bu yoqda zarar ko'ryapsiz bu yoqda esa 73 dollar zarar ko'ryapsiz zararingiz ko'proq shuning uchun futuresda u shu narsa как double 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 bo'ladi ya'ni 2 martadan ko'p x 5 qilsangiz 5 martaga risk degani. X 10 qilsangiz 10 martaga risk degani. X 30 qilsangiz 30 martaga risk. Riskni olish, как просто bu kichkina pulni katta pulga futuresga tikish. Mana shu narsa futures bilan spot farqi shu narsada. Shuning uchun spotda ishlashni maslahat beraman, agar yo'nalishni to'g'ri bilmasangiz. To'g'ri, misol uchun yo'nalishni agar bilsangiz, osh bo'lsin misol uchun to'g'ri turib lekin plus ko'p yuvilib ketadi. Ya'ni 0 ga teng qiymat birdaniga agar tushib qolsa 100% ga hozir 50% bo'lyapti. 10% 50% ga to'g'ri keladi. Lekin agar 100% ga tushib ketsa nima emas? Buning 146 dollaringiz yo'q bo'lib qoladi. Tasavvur qiling, umuman yo'q, u pul qaytarib bo'lmaydi. Lekin spotchi, spotga olasiz, bu tanga qachon endi 1 yil bo'lsa ham ko'tarilsa kerak deb 1 yilgacha davom ettirsangiz, kutib o'tirsangiz ham 2 yildan keyin bo'lsa ham baribir tushib ketadi. Mana misol uchun mana misol uchun deylik bir kiramiz. Mana bu yerda qani, mana bu yerdan olamiz. Agar Bitcoin'ni misol uchun bir oylikda olamiz, mana oddiygina mana bir oylikda olsak, kim agar Bitcoin'ni mana shu yoqqa olgan bo'lsa, mana shu yoqqa olgan bo'lsa, to'g'ri foyda qildimi mana bu yoqqa? Lekin mana bu yoqqa tushganiga o'sha bu odam futuresga olganida edi, misol uchun o'sha puli yo'q. Buni mana shu haqida o'ziga o'sha puli yuvilib ketgan, yo'q bo'lib ketgan, nol bo'lib ketgan. Lekin spotchi, spotga olgan odam haligacha pulini yechmagan bo'lsa, mana shu yoqda olgan, u odam o'ldi, misol uchun yo'q bo'lmasa quflab qo'ydi, mana bu yoqqa kelganda yana misol uchun akkauntini ochyapti. Bu nima foydada? Bu necha foiz foydada? Mana bu yoqda bunday qaraysiz, 68% foydada. Lekin futuresga ochgan odam uchun mana bu yoqda necha marta o'lib tirildi, bu pastga tushib ketyapti deb misol uchun yo pul likvidatsiya bo'ldi, yo stop loss ishladi, yo bo'lmasam yana pastga mana bu yoqqa tushganda uchun down likvidatsiya bo'lib ketgan bo'lardi. Mana misol uchun mana bu yoqdan ham ochsa, mana bu yoqqa tushish 33% bo'lsa ham, mana shu yoqda olgan odam misol uchun future longga ochgan bo'lsa ham, mana bu tushishda uchun 33% zarar ko'rdi. Bu degani 33% zarar degani x 2 bo'lsa ham, uje 66% degani x3 bo'lsa ham почти 100% likvidatsiya bo'lib ketgan. Oddiy x3 qilgan bo'lsa ham o'sha mana bu yerda likvidatsiya bo'lib ketgan bo'lar. Likvidatsiya nima degani? Bor puli mana shu qancha tikkan bo'lsa mana shu yerda mana shu pul yuvilib ketdi degani. Shuning uchun spot esa bu prosta tak 33% kamaydi, lekin yana kutsa baribir ko'payaveradi degani. Shuning uchun spotda farqi shunda. Trade'da shuning uchun nima uchun o'rganyapsiz? Trade'da ikki taraflama foydalanish uchun o'rgansangiz bo'ladi. Birinchi navbatda kunlik pulning pul kerak, mana menga o'xshab bular tug'ilgan kun, bo'lgan kun, bular bitta sdelkani qaraysiz, misol uchun chartga o'xshaysiz, narxga bo'lib, любой narsa mana bu yerda qaraysiz, так, mana buni kechik analiz qilasiz. Mana 1 soatki mana oddiygina mana 15 minutlikda analiz qilasiz. Hozir yo'nalishimiz qayerga? Yo'nalishda analiz qilsak, kichkinada misol uchun bo'nagida time frame'larda gorizontal liniya, bo'nagida ham liniyalarni to'g'rilab misol uchun analiz qilamizda. İyi bo'ldi, hozir yo'nalishimizni topdik. Mana bu yoqqa urildi. Bizda mana bu yoqda pastga bor, yo'q, mana bu yoqda hech qanaqa hozir nima yo'q. Pastga qanaqadir tepaga mana buni
chiqib oldik. Mana bu yerda qanaqadir nima bor edi. To'sqinlik bor edi chiqib olishiga. Hozir mana misol uchun mana shu to'sqinlikdan biz nima bo'ldi mana? Oddiy misol mana to'sqinlikdan qanaqa chiqib oldik. Endi hozir bizga mana bu o'sish bo'layotgani uchun mana o'sish bo'ldi. Bu to'sqinlikdan chiqib oldik. Bu hozir mana buni ichiga range o'ynab, darsi yana misol uchun ketishi kerak deb analizimiz bo'yicha. Analiz qilyapmiz, mana ketishi kerak. Biz nima qilamiz? Kutamiz, deb misol uchun u pastga kuch yo'qmi? U kamayib, mana bu ko'p nima bo'ladi? Demak, u tepaga ketish nimasi ko'p. Biz mana bu yerdan buni futuresga bo'ynaydi, futuresga kiramizda, mana bu yerdan 1000 dollarni tikamiz, yo bo'lmasam plus kamroq bo'lsa 100 dollarni tikasiz. X 10 qilasiz, misol uchun yo bo'lmasam X 100 deylik, o'zingizga 100% uverensiz. X 100 qildingiz. Bu degani 100 dollaringiz bilan xuddi 10000 dollar tikkanday bo'lyapsiz. Tasavvur qiling, 10000 dollar tikkanday bo'lasiz. Keyin mana bu yerda bundangina oshib ketsa ham, mana shaqacha oshib ketsa ham 3.41. Bu degani kalkulyatorga kiramiz. Kalkulyatorga kirdikda 3.41 ni ko'paytiramiz 100 ga mana oddiy ko'paytirish. 341% bo'ladi. Bu degani siz 100 dollaringiz 100x bilan tikkaningiz uchun 341 dollar daromad olib keldi. 100 dollaringizdan tashqari 100 dollaringizdan bu degani 441 dollar bilan 441 dollar bilan siz sdelkangizni yopasiz, 100 dollar tikkaningiz 341 dollar sof foydangiz bo'ladi. Bu 341 dollarni nima qilib qo'yasiz? Shuning uchun nima deydi u? Futures mana shu, lekin hozir mana bu yerda siz tiksangiz, analiz qilib tepaga tiksangiz 100 dollar qancha bo'ladi? 103 dollar pul bo'ladi. Bu degani sizda 304 dollar pul bo'ladi. Bu degani foydangiz 304 dollargina. Bu degani bir kun ichiga, 1 soat ichiga 4 dollar foyda qilsangiz yaxshimi? 341 dollar birdan foyda qilsangiz yaxshimi? To'g'ri, 341 dollar foyda qilsangiz yaxshi. Lekin hozir analizi sal noto'g'ri chiqib, mana bu 3% ga emas, mana bu mana shunchigina tushsa ham, bu degani mana 1%. 1% qani? Mana shunchigina hozir Bitcoin shunday analizi noto'g'ri shunaygina bo'lib tushsa ham siz 100 dollaringiz nima bo'ldi? Bo'ldi. Yo'q. Bu 100 dollaringiz yo'q. Shuning uchun analiz chotki bo'lganda siz futuresdan yaxshigina pul ishlasangiz bo'ladi. Shuning uchun trade biz o'rganishimiz kerakki, aniq yo'nalish qayerda, pul qayerda uni bilamizda, sekingina keyin tikamiz, yo bo'lmasa pastga tushishiga, pastga ham xuddi shunaqa narsa. Pastga ketadi deb tikshamiz, tikamiz, mana turibdimi? Demak, mana shu yerda bunday buzadi, demak, pastga ketish ehtimoli ko'p. Shunagina pozitsiyani ochamiz, Bitcoin pastga ketadi deb xuddi bo'ynaydi 100 dollar tikamiz. Bizda aytganimizda ham agar Bitcoin misol uchun 4% pastga ketsa, X 100 bilan kirsak ham, bu degani 400% degani. 100 dollarimiz uje 400 dollar degani. Shuning uchun mana shu taraflama shirin ko'rinadi futures. Lekin o'zi shu yerda 341 ni qayerdan oldingiz? 100 ga ko'paytirdingiz? 341 qayerdan kelib chiqdi? Mana foizi mana misol uchun mana nima bor, mana yerda measure degani bor foizni. Shundagina ushlasangiz, teparoq qimda ko'tarsangiz, foizni chuqur beraveradi. Mana shu yoqqa chiqib ko'tarilsa 7%, bu yoqqa chiqib ko'tarilsa 5%. Mana shu hammasini ko'rsatadi. Pastga ham tushishi xuddi shunaqa. Pastga tushsa mana zarar, foyda, zarar mana ko'rsatadi. Agar hozir buni bundan qilib, mana buni bosib, mana bunaqa qilsam, keyin bosuvdi bo'lsam yo'qolib ketyapti. Agar yo'qolib ketmaydigan, yo menga shuni ko'rinib tursin desangiz, mana bu yerda price range degani bor. Price range deb chekrasiz, mana buni ustiga bitta bosasiz, tepaga mana qilib qo'yasiz mana 5%. Bo'ldi, bu endi o'chmaydi. Mana buni shunday turadi. 5% mana shaqa ko'tarilsa, demak siz bilyapsizki, 6% ga Bitcoin ko'tarilishi mumkin shaqaqacha kelsa. Bu nima qilish? Buning price range'larini mana buni ichida qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xullas, buni bildik, futures bilan spotni. Shuning uchun uni bizdiklar birdaniga plus tarafini ko'radi-da. Plus tarafini ko'radi, minus tarafini esdan chiqarib, qiziqib mana bu yerda tikib, 100 dollarlab, 100 dollarlab tikib, 200 dollarlab tikib, uje birjani ham, ya'ni nimani ham, Binance'da ham yo birjani ham nima qilib tashlaydi? ATX expert harom qilib tashlaydi o'ziga, bo'lmagan normal olayotgan rizqini o'ziga o'zi harom. Endi ma'lumot uchun aytib qo'yaman. Futures halolmi, harommi? Futures harom, agar shuni sport bo'lmasa, konkretni u bor narsa. Kimdir agar shu narsaga tayyor bo'lsa tiksin. Futures konkretda harom bo'lgan narsa. Hech qanaqa pul halol emas. Dinni taraflama olsak, spot halol deb bilaman. Kimdir harom deb, vaqtida coinni ham aytish mumkin. Yo'q, men unaqa deb o'ylamayman. Men o'zimni nimam nisbatan shu narsani aytishim mumkin. Futures o'ynaysan-ku sen desangiz, men shu narsani o'ynayman. Men o'zimga, misol uchun siz shu narsani qiling deb buni o'rgatayotganim yo'q. Yo'q, bo'lmasam hech kimga futuresni ham shuncha tavsiya ko'pincha bermayman-ku, chunki men sababchi bo'lib qolmaydi deb. Lekin futuresda ishlayotganlar ham bor,
futuresda ishlamagan ishlamasin, shuni halol deb bilgan halol deb bilsin, o'zini ko'ngliga hamma uchun o'zi javob beradi. Men javob bermayman, yo siz men uchun javob bermaysiz, yo bu guruhga birov uchun javob bermaydi, hamma o'zi uchun o'zi javob beradi. Shuning uchun men ko'pincha spot tanlayman, futuresda nima qilish uchun endi nima deydi? Sizlarga misol uchun bir ko'rsatish uchun zelkalar yo guruhimizdagi odamlarga shu yoqadi, misol uchun futures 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 shuning uchun futuresga men ham nima qilaman, lekin futuresda men hech qachon cash out, ya'ni futuresga kelgan pulni chiqarmayman deb, ya'ni pulni chiqarmayman, shu pulni o'zini futures balobatlariga yo'qotib, mana shuni o'ziga o'zi aylantirib narsa qilib yuraman, chunki hech kim nima deydi, ishlatmayman, buni oilamga ishlatmayman demoqchiman. Shuning uchun agar spotda olib qo'yish niyatingiz bo'lsa, spotdan plyusni ko'paytirib, nima qilib olib, misol uchun shuni o'zingiz uchun bir kimdirga yordam beraman degan ma'noda bir ishlab narsa qilib pulni berib oling, savob ham kutmang, undan savob ham kelmaydi-yu. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, spot foydaliroq. Bir so'm bo'lsa ham barakasini bersin deganda, undan ko'ra spotda mana bu yoqasi men aytayotganimda 100 dollar, 1000 dollar tikingda, ertaga 5 dollar, 10 dollar foyda bo'lsin. Lekin 1000 dollar bilan siz 100 dollar foyda qilasiz, lekin bu plyusda barakasi bo'lmasin, u bir tinga qimmat bo'lgan narsa. Shuning uchun spotdan ko'ra, futuresdan ko'ra ko'proq spotga qiziqamiz. Men guvohman shu gaplariga, ustoz. Bahodir, mana Bahodir. Rahmat. Demak, siz anaqa tushib qolmanglar deb plus minusini aytib qo'yyapsiz-da? Qayerda nima bor, minuslari bor. Men gruppada o'qidim, qaysidir bola dekabr oyida katta pulni yo'qotib qo'ydim dedi. Demak, menimcha mana shu futuresda yo'qotgan bo'lsa kerak. Shunday, futuresga pul yo'qolib ketadi. Spotga hech qachon pulni yo'qotib qo'ydim degan narsa bo'lmaydi. U pul turaveradi. O'zingiz qachon sotmagunizcha u spotga turaveradi. Prosta taqdir tushadi-yu, qachon sotishingizga bog'liq. Lekin spot futures u tamom, misol uchun salgina tushib ketsa ham 1%, 2%, 3%, 4%ga buni x sizga olganda kalkulyatsiya chiqarasiz. 100%ga tushdi degani u spotda ishlagani yaxshi ekanda unda. Shunday. Men ko'p kishini bilaman, mana misol uchun mana bu yerda Bahodir meni boshimdan o'tgan dedi. Bu Bahodir o'zim misol yaqin ofisga keladi men bilan birga shogirdlarimizdan. U yaxshi misol uchun boshlagan paytda spot bilan boshladi. Spot bilan boshladi, buni kichkina akkaunt bilan misol uchun pulni уже 2 barobar, 3 barobar qilib endi уже boshlaganda sal pul ko'payib, foydamanku, foydamdan bir nima qilsam bo'ladimi deb futuresga nima qildi? Futuresga tikib, hozir уже yana ketgan pulimni chiqaraman, unimni chiqaraman, bunimni chiqaraman, unaqa bunaqa azobga sal berildi-da. Mana hozir puli yuvilib ketdi, anchasi narsa bo'ldi. Kerak bo'lsa bo'yinagi birinchi qilgan investment ham yo'q bo'ldi. Gapirdim ham endi, lekin baribir gapirsa ham holigacha odam bo'lgani yo'q. Nima uchun? Odam hech qachon odam bo'lmaydi. Keyin to o'zini xohlamagunicha, lekin gapirsam ham haligacha futuresga tikyapti. Nima uchun? Kimdir o'zi azartini boshqara olmaydi. Azart degan narsa bor, ya'ni nima deydi? Azart. U bor-da, bir xillarda azart. Ayniqsa erkak kishidan, ayol kishinchalik bo'lmaydi. Lekin pulga kelganda erkak deb azartlik juda ham o'zini kontrol qila olmaydi. Bu ko'pincha kimlar kuzatiladi? Endi shu boshlanayotgan odamga o'sha pulni qaytarib ola, yo bo'lmasam pul muhtoj bo'lgan odam endi shu kuydirib qo'ydim, shu joyga tushirib qo'yadi deganda bir azob kelib berilib ketadi. Shuning uchun iloj boricha kuydizmi, bo'ldi, yaqinlashmang. Qumorga aylantirdingizmi, tradingni yutqazasiz. Qumorga aylantirmaslik kerak. Qumor emas bu, trade bu ish bu. Shuning uchun spot bilan ishlasangiz, mana oddiy misol, bir oymi, ikki oymi spotga ishlab ko'ring, keyin bir oy futuresga ishlab ko'ring, qaysi biri foyda, qaysi biri zarar, shunda keyin o'zingiz bilasiz. Futuresdan ko'ra spot yaxshi ekanmi, spotdan ko'ra futures yaxshi ekanmi. Spot barakada baribir. Shunday, siz qancha gapirsangiz ham sizga to'g'ri keladi. Aybingizni qancha gapirsangiz ham to'g'ri keladi. Shunga iloji boricha sportga harakat qilinglar, iloji boricha sport o'ynanglar. Ko'rasizlar, misol uchun akkaunt kimda, misol uchun risk minusi bo'lgan bo'lsa, narsa bo'lgan bo'lsa, shundagina yig'ishtirsin-da sportni, futuresni. Sportga ozgina bir harakat qilsin, xudo xolisa bir oy demay, уже plusga chiqib ketadi.
Endi asosan Binance'da kerakli o'sha kriptovalyutalarni sotib qo'ygansiz-da, masalan, spotda, shundaymi? Masalan, Bitcoin, yana nimalarda? Yo, endi hamma coinlarni misol uchun olaman, i shundan misol uchun ko'pincha endi altcoin, paltcoin ishlaysiz, lekin USDT qo'yaman misol uchun pulda, agar long run deydi-ku, ya'ni ko'proq muddatga o'zi olish bir niyatim bo'lsa, narsa qilsa, baribir Bitcoinni o'ziga misol uchun rezerv nima deydi, olib qo'yganingiz yaxshi, ular uzoq muddatga. Kimdirlar bor, investor misol uchun aytadi, men 10 yilgacha tegmoqchiman, u bu desa, yo 5 yilga tegmoqchiman desa, bitta maslahatim ularga faqat futures, Bitcoin oldiman, chunki Bitcoin bu ketadigan narsa, mana oddiy misol tarixini qarasangiz ham to'g'ri, misol uchun mana bu yerda qancha tushgan misol uchun, lekin baribir zoom out dedi-ku, if you are in doubt zoom out, ya'ni agar sen nimada bo'lsang, kak o'kinch bo'lib qolsa odamda, chartni orqaga qil deyiladi, mana bitta shundan misol uchun shundan ketaveradi u, hech qanaqa mana shu yerda olganingizda oddiy 2020 yil sentyabrda olgan odam haligacha zararda emas. Agar lekin yaqinroq manda qilib soatroq qo'ysangiz, u ko'rinishi mumkin, u mana bu yerda siz juda ham katta kak zarardasiz, hayot siz uchun tugab qolganday bo'ladi. Lekin mana shuni o'zini hozir hayot tugagan joyida siz olyapsiz, lekin mana buni haftalikka kiramiz. Biz qayerda ekamiz, oddiy haftalik qilsak, biz mana shuncha tushishda biz hayot to'xtadi deb o'ylayapmiz. Lekin odamlar mana bu yerda olgan. Mana bu uchun qancha foiz degani, mana bu uchun hali 447% olib keldi degani. Shuning uchun bu ham 5 yil davomida misol uchun hozir mana bunday bo'lib siz uchun zarar bo'lishi mumkin, mana bu yoqqa misol uchun mana shuncha ham kerak bo'lsa zarar bo'lishi mumkin. Lekin uji keyincha mamda o'ynab, mana bu yoqqa kelganda, mana oddiy misol 2024-24-yilga baribir siz nimadasiz, mana bu yoqda olgan bo'lsangiz ham siz shuncha foyda, mana bu yoqda yana 291% foyda dasiz. Shuning uchun Bitcoin ila Ethereum deyman, bular misol uchun bir xil proyektlar, bular yo'q bo'lib ketishi mumkin. Umuman taktuvi bilan misol uchun mana ko'tarilib ketdi. Bir xil coinlar bor, umuman yo'q bo'lib ketadi. Endi ko'p hozir bu yoqda yo'q. Nima deydi bir? Boshqa qanaqa endi coinlarni olamiz, biling hozir qanaqa coin bor yo'q. Umuman qaytib ko'tarilmaydi-da ko'pincha, ya'ni bitta nima bo'lgandan keyin, proyekt bo'lgandan keyin mana Bitcoin, har Bitcoin tushgan paytda ko'p proyektlar o'lib ketadi. Proyektlar o'lib ketadi, shuning uchun qaytib tiklanmaydi umuman. Mana shunday Bitcoin tushib ketadi-da, misol uchun mana shu tushib ketadi, ular ham Bitcoin bilan qo'shilib shunaqa tushib ketadi-da, keyin shu bilan Bitcoin bundan ko'tarilib ketsa, u proyektlar nima bo'ladi? Yo'q bo'lib ketadi. Qandaydir yopiladi, zavod yo, nimasi yopiladi, developer yopiladi, u proyekt tashladim. Chunki Bitcoin nima uchun ko'p vaqt pastga yurdi. Bu pastga bo'lgan o'zi odatda shunday-da, odamni miyasi shunaqa ko'tarilib ketgan narsaga e'tibor ko'p bo'ladi. Qizaqang hozir Bitcoin tushaversa e'tibor kamayaveradi. Mana Bitcoin faqat mana shunaqa zonada yurganda, mana shunaqa bo'lib yurganda hech kim u mamda nechtir foiz shov-shuv hamma qiziqib nima bo'lyapti. Lekin Bitcoin tushib ketaversin, kimdirda uji ko'ngli qoladi, Bitcoiningni ham deydi, boshqa deydi, u deydi, bu deydi. Shuning uchun qiziqmay qoladi. Kelajakda 1 million dollarga chiqadi deganni nima ya, baribir mayn sifatda. Yo'q, agar nima olsangiz, nima deydi, xayollanmas, texnikasi olsangiz bo'ladigan narsa. 1 million emas, 100 millionga ham chiqadigan narsa. Nimaga desa, 1 million dollar bo'ladi deyishgandi-da, shunday. Bo'ladi. Bo'lmaydi emas, bo'ladi. Nima uchun? Chunki bunda supply limit bor. Supply degani, supply limit, limited supply bor. Ya'ni limited supply degani, mana misol uchun pul misol uchun chiqaveradi, qayta ko'p chiqaveryapti pul, u farqi yo'q, print yana misol uchun bosma bo'lib chiqaveryapti. A Bitcoin-dachi, bu Bitcoin chiqmaydi, 20 misol uchun 1 milliontami, shu 21 millionta bu tugaydi, bo'ldi, bu pul boshqa qayta chiqmaydi. A bu pul misol uchun tugasa, u yana chiqaraveradi bu pulni, shuning uchun bu pul qadrsizlanadi, inflyatsiya. A bu pulda esa, Bitcoin-da esa qadrsizlanish yo'q, chunki bu kamayapti. Kundan-kunga kolleksionerda deng, kolleksioner, tipa kolleksion qada narxi oshib ketadi-ku masalan. Shunda, ha, chunki bitta masalan Mona Lisa rasmi qimmatmi yoki bo'lmasam, nima deydi, fotoapparatda tushirilgan rasm, u qayta-qayta printerdan chiqqan. A Mona Lisa bu bitta bo'ldi, Leonardo chiqardi, o'ldi, endi yo'q, boshqa hech kim chizgani qiziqmas. Bitta chiqdi, bo'ldi. 10 ta chiqargani yo'q-ku, yo'q, 100 ta, 1000 ta, million ta chiqargani yo'q-ku. 1 milliarddan Mona Lisa chiqarilganda edi, buni Mona Lisa'ni chizganda edi, u 1 milliardtasi ham qanaqadir bir unchalik narx 1 dollar bo'lgani uchun, yakka bo'lgani uchun, shuncha
Bundan Bitcoin'da şuna 21 milyon da bor. Bu pul kire veradı bunga. Pul kire verip, kire verip, misal için pul kire verip, pul kire verip, pul kire verip, şunu yavazıkken misal için tüşüş, kütalış, kimdir pul çukur yaptı, kimdir kırgız yaptı, kimdir çukur yaptı, kimdir kırgız yaptı. Lekin bayar bir kub odam uşu kire vergenden ki bunu mu buladı? Şu mandaka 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 bu seyen bar bir bar bir bar bir bar bir bar bir misal için ne böyle yaptı? Kütarılış böyle veradı. Çünkü o şey gelecek dedi. O say 1 milyon maz, 100 milyon maz, 1 milyar kem çıkardı kere bu seyen. O ertegemez, indinmez. Yok olsam 50 yıldan kiyinemezdir, 1000 yıldan kiyinemezdir onu bilmiyim ben o kaçın. Lekin teknik olup karasayız 1 milyon geç çıkardık o narsa. Nimaga sababi supply limited. 2145-yil, 2145-yil Bitcoin uji tugaydi. Ya'ni uji muomalada yo'q. Fermada ya'ni mining qilib bo'lmaydi. Uji bo'ldi, hammasi qazib chiqariladi, uji bo'ldi, boshqa qazib chiqarish bo'lmaydi, mining bo'lmaydi, ya'ni uji faqat odamlarning qo'lidagi. Uji avtomat odam qo'lida bo'lgandan keyin uji nima bo'ladi? Faqat sotib olish, sotib olish, sotib olish, sotib olish. Shunda tembol narx ko'tarib ketadi keyin. Shunday. Qimor savdoga qo'yib, tipa men sotaman, shuncha sotaman deb. Shunga o'xshab, misol uchun kimdir aytishi mumkin, bittasi aytganda Bitcoin misol uchun nima qilmoqchi bo'lyapsanmi? Opcoin deyiladi. Hech bo'lmasam, ya'ni mana shu gap bor. 0.1 Bitcoin 0 butun, hal 1 bitcoin emas. 0.1 bitcoin mana bittasi 1 millionga teng bo'ladi. 0.1 1 million dollarga teng bo'ladi. Bu endi buni bilavering qancha. Mana shuni o'zi 1 million dollarga teng bo'ladi. Bu texnik невозможно narsa emas. Inflyatsiya misol uchun bitcoinda inflyatsiya pul uchman, inflyatsiya degani ya'ni qancha ko'p pul chiqsa, shuncha pul qadrsizlanadi-ku. Inflyatsiya bu uchun yaxshi. Nima uchun? Chunki mana shu pullar 3 ta pul chiqsa, buni bittasi baribir bu yoqqa boryaptimi? 10 ta pul chiqsa, ikkitasi uji mana bu yoqqa boryaptimi? 1000 talab chiqaversa, yana boryapti. Demak, qancha ko'p inflyatsiya bo'lsa, shuncha Bitcoin o'sadi degani. Shunga o'xshab, Bitcoin nima deydi? Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, u ko'tariladigan narsa, temporary, kichkina vaqt muddatda to'g'ri, misol uchun tushadi narsa bo'ladi. Lekin olib qo'ysangiz 5 yilmi, 10 yilmi, 20 yilmi, 30 yilmi faqat misol uchun foyda qilyapti. Hali hech kim shu paytgacha foyda nima zarar qilgani yo'q, qilmagan ham. Agar 5 yil davom, kim 5 yil davomida xohlagan coinni ushlagan bo'lsa zarar qilmagan hech kim. Yashodi o'zida kim 5 yil orqada qaytarlik kim zararida hozir desangiz, birontasi mana men zarardaman deymaydi. Shuning uchun qisqa muddatda treyderlikka kelsak, bu treyderlik nima u? Siz qisqa vaqt ichida pul qilaverasiz. Mana misol uchun bu yoqda olasiz, sotasiz, foyana olasiz, yana sotasiz, yana misol uchun sotasiz, mana bu yoqqa olasiz, yana shu qisqa muddat davomida foyda, zarar narsalarni qilishingiz uchungina sizga trade kerak bo'ladi. Mana haftalikka qo'yaylik, oddiy misol haftalikka qo'yib, biz Bitcoinni mana bu yoqqa olsak edi, Biz mana bu yoqqa foyda qilgan bo'lardik. Mana bu yoqqa sotardikda keyin tushishini kutib turib, mana bu yoqqa yana olardik, mana bu yoqqa kelganda yana sotardik, mana bu yoqqa kelganda yana misol uchun sotib olardikmi yo yana pastga tushishini kutardik mana bu yoqqacha, yana olsak misol uchun mana bu yoqlarda uji sotardikmi yo bo'lmasa undan ko'p ko'tarilsa bunga sotardikmi yana misol uchun pastga tushishini olib. Ya'ni shunga o'xshab treyderlik shunga yaxshi. Endi buni qayerdan bilaman men shaq kib sotib. Men mana shu yoqqa kelgandim misol uchun sotishda aytganman. Sotganlar hali hech kim zarar qilmagan. Shu odam misol uchun olsa ham hozir shunchagina tushsa ham u baribir foydada, chunki bu tepasida yana ko'tariladi. Bu mamlakat tushib 0 ga teng ketib qolmaydi. Tushib ketsa ham misol uchun bu bir deganda ertasi kun tushmaydi. Mamlakat tushadi misol uchun analiz bo'yicha ketaveramiz. Mana shuni bilan, mana shu bilan, mana shu joyda vaqtni olaylik. Oddiygina misol ikkalasini bitta chart chizaylik. Bu qancha uji bu yerda biz qancha trade qilsak bo'ladi. Bu degani mana bu uji biz uchun qancha pul tug'ib beradi. Ya'ni bu yoqqa trade qilamiz, mana bu tushishiga qilamiz, bu yoqqa qilamiz, unga kiramiz, bu yoqqa tiqamiz, mana shuni o'ziga qancha trade qilsak bo'ladi. Shuning uchun bo'ladi. Shunday akajon. Keyin shunga o'xshab endi buni hech kim tradeni shu tomonlama yaxshi, shu tomonlama foyda qilsangiz bo'ladi, lekin investorman desangiz, просто oling i chartni yoping, unuting. Agar investorman desangiz, lekin agar trade qilaman, men xohlagan paytim kissamda pul bo'lsin desangiz, undan unga eng yaxshi tradeni o'rganish kerak bo'ladi. Endi darsga qaytarib, ko'pincha faqat nima o'rganib ketdi,
odamga alashiramiz. Xullas, gorizontal bo'yinagi narsalarda i chartni, ya'ni mana bu har birtasi 1 soatlikka qo'ysangiz, 1 soatlik, 2 soatlik qo'ysangiz, 2 soat buni tushundik. Bu boshlang'ichlarga bu edi. Boshlang'ichlarga men nima uchun misolchi keyingi narsalarga o'tmay, chunki mana bu narsani bilmay turib, u keyingi o'tib bo'lmaydi. Mana oddiy misol, Bahodir deb bo'yna, Bahodir o'zi chiqib ketdimi darsdan? Qayerda Bahodir, siz odamsiz? Bahodir. Bahodir tomoy ochib qo'ygan, chirta nima uxladi? Ochib uxladi tomoy Bahodir. Bahodir birinchi kelganingizda misol uchun chatni nimaligini ham bilmasdingiz, to'g'rimi? Ko'rardingiz. Umuman tushunmasdim, o'ylardim men bu narsani men o'rganib. Shunday o'ylardim. Shunda chartga misol uchun Bahodir kelganda, "Ey, aka, bu narsani tushunamanmi, yo'qmi? Endi lekin nima u sekin-sekin misol uchun oldimga o'tirib, buni so'rab, uni so'rab, buni so'rab, men misol uchun sizlarga o'xshab, mana bu Bahodirga dars o'tmaganman. Buni so'ragan Bahodir, men Bahodirni yana urishgan, Bahodir bu yoqqa kiring, mana buni ko'ring. Mana buni o'rganing, gorizontal liniya nima, bu nima, yoki bo'lmasa mana chart. Qarang, bu bundaymi, ha, bu bundan. Ana shunga, ana shunday sekin-sekin hozir mana misol uchun analiz qiladi, narsa qiladi o'zi o'shu uji ko'ziga tanishdi o'zi grafika ko'zni o'rgatish kerak. Ko'zni o'rgangandan keyin uji bu yo'g'i uji sekin-sekin ketyapti. Shuning uchun gorizontalni bo'lmasa support resistantni bilmay turib keyingi etapga o'tolmaysiz, qiynalasiz. O'tsangiz ham foydasiz bo'ladi. Shuning uchun bizga support resistantlarni bilishingiz kerak birinchi navbatda. Hasanjon shu joyiga uzrda bo'ldim, gapingizda bitta savolim bordi. Spotda mana spotda tizib o'yna. Spotda qaysi joyda qaysi minutda misol uchun kirish mumkinmi i qaysi minutda yana chiqib ketish kerak, то есть analiz man tushundim, bir oydan tam bir haftalikdan kunlikdan haftalik kunlikdan i soatlikdan olish kerakligim, kirish chiqish vaqtlari qaysi vaqtda bo'lish kerak, то есть qaysi primijutkda biza kirishimiz kerakda i qachon chiqib ketishimiz kerak, uni vaqti belgilanganmi? Nima deganiz, kirib chiqishimiz kerak. Shuning uchun qachon sotib olishimiz kerak, qachon sotishimiz kerak deyapsizmi? Da, qachon sotib olishimiz kerak va qachon sotishimiz kerak? O'shani 5 minut qarab turishimizmi, 10 minutmi, 1 soatmi? Yo'q, bunday bo'lmaydi. Qarang, men sizga aytaman. Shuning uchun men sizga aytayapman. Qarang, uni tushundik deyapsiz, uni tushunmayapsiz. Mana bu liniyalarda sizda o'zingizda bormi mana bu liniyalar? Siz qachon sotasiz buni? Siz qachon mana bu liniyangizga kelsa olasiz, qachon mana bu liniyangizga urilsa sotasiz? Yana misol pastga qarab ketdimi olasiz, yana tepaga qarab ketdimi uji sutmani yoqib sotasiz. Chunki support resistant liniyalari buzilgandan keyingina siz qara ish qilasiz. Hozir mana shu yoqqa, deylik, mana bu yoq tepasi bizga resistant, mana bu yoq support, mana bu yoqda o'zi hech qanaqa support resistant yo'q. Mana bu yoqda misol uchun siz hozir mana shu yerda pozitsiya ochgan bo'larmidingiz yoki bo'lmasa sotib olgan bo'larmidingiz Bitcoinni? Albatta u hozir olsangiz ahmoqgarchilik. Nima uchun ahmoqgarchilik desangiz, siz qisqa muddatda trade qilyapsizmi? Buni siz hozir bilmaymiz. Men ham bilmayman, siz ham bilmaysiz. Million nima deydi? Kallasi milliard ishlaydigan treyderlaringiz ham bilmaydi. Nimaga? Chunki biz o'rtada turibmiz. Hech qanaqa endi hozir endi analiz qilsak, misol uchun bilishingiz mumkin qayerda turgan. Hozir vobshe-da men mana shu ikkita liniyani olaylik. Mana shu bu liniyamiz bor. Siz qayerda turibsiz? O'rtaga turibsiz. Bu pastga ham ketishi mumkin. Bu tepaga ham ketishi mumkin. Shuning uchun siz aniq kutasiz bir joyga kelishini. Bu yoqqa kelganda siz sotib olasiz. Agar buni mamnagina yorib ketsa, siz nima qilasiz? Yana uji mana bu yoqda o'zidan, mana bu yoqqa olgan bo'lsangiz, mana pastga tushib ketib panika bo'lmaysiz, yana kelishini kutasizda, keyin sotasizda. Yana keyin pastga tushgandan keyin yana supportga sotib olasiz. Uji mana bu yoqqa olganingizdan keyin yana darish tepaga ketadi, uji mana bu yoqda mamnada qiynalyapman, mamnada tushmoqchi bo'lyapman, tars yana sotasizda, uji yana pastga qarab ketishini kutasiz, yana olasiz keyin. Agar yana pastga tushib olyaptimi? Tushib ketdimi mana bu yoqda? Siz mana sekingina yana retest kelgan payt sotasizda, uji yana pastga ketib kelaversiz. Bu uji nima liniyaga qarab o'zingizni uji joyingiz, mana bu yoqqa ham bizga support bor ekan. Demak, mana bu yoq support bor. Hozir bu pastga qarab ketsa, mana bu yoqda hech qachon mamda bo'lmaydi. U mamda kelayotgan narsa mana bu yoqda o'zidan mamda bo'lib ketmaydi. Ketishi mumkin. Demak, mana bu yoqda qanaqadir support, resistant yo bo'lmasa volume narsalarni siz ko'rmadingiz. Sizni xatoingiz bilan bu ketishi mumkin bo'ladi, misol uchun. Lekin bu degani o'z-o'zidan bo'shliqqa turganida mana bunday qilib o'zgartirish yo'q, mana bunday qilib o'zicha xohlagancha ketib, sizni nimangiz bo'yicha ko'ngli sezishi bo'yicha pastga qarab anaqa qilib ketmaydi hech qachon. Yo bo'lmasam Elon Muskni gapi bilan, yo bo'lmasam Alisher Navoiyning gapi, u hech kimning gapi bilan o'zini yo'nalishi bor, o'zini joyi bor,
Elon Musk aytadimi, boshqasi aytadimi, baribir o'zini joyi bor. U hype o'ynaydiki, prosta shunga e'tibor qaratish, prosta tak biron kishi gapirdimi, e'tibor qaratiladi. E'tibor qaratiladi. O'zim misol uchun men ko'pincha Elon Musk deyman, dono deb bilaman. Imuno Dodge'ni olamiz, mana Dodge'ni mana ko'tarilishini. Imuno hype mana bu buzayotgan payti bu tweet qildi. Mana bu yerda aytdi, Bitcoin, Elon Dogecoin o'sadi deb. Mana bu yerda kerak pastga, mana ketyapti, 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 ketyapti chart. Imuno trend liniyamiz bor, trend liniyamizdan chiqdi. Uch mana bu yerda bizda nima kerak? Support kerak, demand kerak. Trend liniyani yorilishi uchun. Trend liniyani yorilishi uchun demand kerakmi? Uji bu yaqin nima bo'lyapti? Uji Bitcoin bo'nagi Twitter elinmas, uji tweet qilyapti. Biz Dogecoin misol uchun merchandise, ya'ni narsalarini testa uchun narsalarini sotib olsa bo'ladi Dogecoinga degandan keyin uji birdaniga paq odamlar qaryapti, yaxshigina support linda buf. Uji kim tepaga oshib ketyapti. Lekin baribir mana bu yoq nima u? Sotilish zonasi. Qayerdan misol uchun sotib mana bu yoqdan misol uchun mana bu yoqda olaylik, nima bor? Kak liniya bor. Mana buni o'zidanmi misol uchun yo bo'lmasam support resistantlarga agar olsak mana bu yoqda monthly olaylik. Keldik mana shuni misol uchun bittagina kichkina analizcha qilamiz. Nima uchun bu yoqdan qaytdi? Bu yoqda olamiz mana. Mana bu yoqda bizda misol uchun mana bu yoqda o'zini qancha nima bor ekan misol uchun mana bu yoq deylik bizda monthly bor misol uchun weeklyga kiramiz weekly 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 uchi mana bu yoqda teparoq uchi bizga hozir immunda mana shu urilgan joyni olamiz tak bu yoqda yo'q daily bu yoqda teparoqda bor lekin hozir yo'q daily'ni agar olsak daily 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 mana bu yoqda misol uchun daily mana qancha mana shu yoqda qancha nima bo'lgan misol e'tibor bering mana chiziq deylik mana bu yoqda urilgan yana support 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 yorilib yana mana range'ichi nima i nima mana shu hozir mana immuno mana bu joyimiz mana daily'ga kirsak mana bu yoqda daily misol uchun supportga kiradi mana daily support yana daily mana bu yoqda daily yozamiz endi volume olamiz volume o'lchaymiz tak bu yoqda volume'ni o'lchasak agar qani bizda fixed range volume fixed range volume'da olsak bu yoqda area ko'p oldik uncha kerak emas bizga mana shu yoqacha kerak area low juda yo'q bu yoqda kerak bu yoqda yo'q buni olamiz uzr buni olamiz area ko'p uji mana bu yoqda famon shu low nimada bo'lganda bu yoqda ko'p bunisi mana value area low mana bu yoqda misol uchun value area low high pok mana pokni o'zidan uji demand bizga yana olinishi kerak fair price yaxshi narx value area low mana bu uji all degan nima endi buni olamiz mana oddiy misol bir soatlik chartga kiramiz mana oddiy mana bu yoqda nima bo'lyapti Elon Musk misol uchun mana golden pocketda misol uchun mana bu yoqda turibdi golden pocketdan tushib ketmoqchi bo'lyapti yana misol uchun olish bo'lyapti endi bu o'zlari investorlar yashirin bir mana bu yoqda bundan e'tibor bersak biz ham volume paydo bo'lgan kichkina oluvchi paydo bo'lgan demak mana buni o'zini bir qanaqadir nima deydi Elon Muskdan oldin investorlarni o'zini olishi bu shaxsiy bo'lmagan bank o'xshagan institutional deydi banklarni olishi mana bu yoqda o'zlari olyaptida yana uji pastga olgan odam treyderlar kichkina uji treyderlarniki Elon Musk bitta tweet beryapti yana tepaga buf oshishni boshlayapti xuddi bu ham oshishni boshlagandan keyin mana baribir misol uchun immuno value area low value area highga o'ziga urib teparog'iga ham urib chiqqanda daily i yana pastga qarab ketdi bu uji nima uchun u Elon Musk Twitter qilgani bilan bu tepaga qarab ketmadi bu baribir o'zini yo'nalishi bor shunga qarab urildi monthlydan ham daily'dan ham prosta tak moshni ketdi lekin monthly ham daily'dan ham value area highdan ham pastga yopildi bunday nimamiz i bemalol mana shu yerda o'zidan уже shortga kirsak bo'lardi ya'ni mana futuresni o'zida short degani pastga ketsa uji bu yoqdan hech kim ochmaydi to'g'ri misol uchun agar value area low'larni high'larni bilsangiz mana bu yoqdan ochishingiz mumkin lekin siz nima bilasiz kutasiz siz konkretni nima bo'lishi uchun confirmation ya'ni bir soatlik hozirgi mana bu level'larimizdan pastga yopilishi kerak yo tepaga yopilishini kutamiz agar hozir misol uchun mana bu tepasiga chiqib olganida
Ben nima qilardim? Mana buni o'zida long longga yana kirgan bo'lardim. Sababi bungacha borish kerak edi. Lekin bu bunga ham yo bunga ham yo bunga ham pastga yopilgani uchun men mana bundagina mana bu yoqqa o'lsam, men tepiroq ketadi. Mana bunga men longga kirgan bo'lardim. Mana bu yoqqacha long sochi olganimda, mana oddiy misol short olganimda mana bu yoqda 9% ga tushib berdi. Foyda qilgan bo'lardim. Bu Bitcoin ko'tarilayotgan bo'lsa ham shu paytda mana bu yoqda Bitcoin ozgina ko'tarilgan bo'lsa ham, lekin bu Bitcoin ko'tarilishigacha qilmadi. Bu nima deydi? Trade o'zini analiziga qarab ishladi. Hech qanaqa Elon Musk buni osmonga olib chiqargani yo'q, narsa qilgani yo'q. U to'g'ri, misol uchun kimdir aytadi, Elon Musk nima qildi-da, maqtadi-da, mana shuncha mana bu ketdi. Bunga nima bo'ladi? Ular hype kerak. Whales'larga, ya'ni kitlar deysizmi, misol uchun narsa deysizmi, ularga hype kerak. Hype nima qiladi? Elon Musk tweet qiladi. Elon Musk tweet qilgandan keyin ular sotib oladi, mana narx ketadi. Kim sochin yana misolchi sotib oladi mana narx ketaveradi, odamlar qiziqish boshlayapti. Bu yerdan Elon Musk tweet qilaveryapti, bu yerdan bu Elon Musk tweetidan Whales'lar foydalanyapti da, bu yerdan Whales katta Whales'lar bular foydalanadi da, bu yerdan Bitcoin bular sotib olaveradi, yana sotib oladi. Keyin bizga o'xshab mana odamlar ting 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 bular kutib o'tiribdi. Yana o'sha pastga qarashni ketishni boshlayaptimi, Whales'lar yana shundagina pul tashlab qo'yadi. Yana narx ketadi, o'sha odamlar yana qiziqadi. Uji bo'ldi kutib o'tiradi. Oladi, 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 oladi. Hamma odamlar olaveradi, olaveradi, olaveradi. Mana bu yerda misol uchun bitta biz buf sotadi. Mana bu yerda olgan narxini, bunisi nimas? Mana bundan olganini sotadi. Odamlar ko'p kishi mana bu sotgani mana bu yoqqacha olib keldi desak. Keyin bizga o'xshagan misol uchun qo'rqoqlar mana bu yerda sotib yuboradi-da, uji mana bu yerdan olgan o'zi. Lekin sotib yuboradi-da arzonligi, keyin bular nima qiladi? Uji mana bu yerda foydada-ku. U yaxshi narx, yana ke sotib oladi. Yana ke sotib olgandan keyin tepaga qarab ketishni boshladimi, uji mana buni olganini yana sotadi. Chotga qarab pastga qarab ketdi. Hozir mana bu yoqqacha olgani bu hali foydada emas. O'zini narxiga turtdi. Bu yana kutadi. Misol uchun yana odamlarga olishni kutadi. Bular qata undan qarayapti, ko'p ketmadi. Bu yana pastga tushyapti. Bular mana bu yoqda sotganini foydasini yana oladi, yana tepaga qarab ketib sotdi, yana pastga tushish. Bular nima qiladi? Yana uji. U yerda ko'p foyda qilgan mana bu yoqqacha. Bular futures qilganmi, narsa qilganmi, nima qilganmi? Yana o'p ko'tarishga foyda qiladi-da. Misol uchun mana bu yoqda uji bo'ldi, o'yindan chiqadi. O'yindan chiqib pastga uji odamlar mana bu yoqdan oladi, yo bo'lmasam yana kimdir tushdi deb mana bu yoqdan kichkina treyderlar uji bu. Mana bu yoqdan oladi-da, hammasi pastga tushib ketadi, mana bu yoqda zararda. Keyin yotadi, Dogecoin'ni quchoqlab, Dogecoin hech ko'tarilmayapti. Nima qilaman endi? Nima qilaman Dogecoin'im? Yo, mana bo'ldi, qo'liga turt mana. Faqat nima uji bo'ldi, investor yo'q. Buna Elon Musk gapi ham kerak emas, prosta Whales'lar yo'q, faqat mana shuna Dogecoin'ingizni quchoqlab olganingiz qoladi. Shuning uchun bu meme coin, bular hype'ga qarab o'ynaydi. Shuning uchun qayta-qayta misol uchun aytaman, Dogecoin olmang, yo bo'lmasa Shiba coin, yo mana bu Musur coin, mana bu coinlar olmang. Bular sog'lom mas bo'lgan coinlar bular. Bular hype'ga qarab misol uchun bir o'zgarish qiladi, lekin trend linalari, narsalari to'g'ri misol uchun analizga qarab o'ynaydi. Lekin baribir hype prosta tak odam mana Whales'lar harakati investorlar o'zi biladi, misol uchun ko'p kishi tushunmaydi xayolida, misol uchun mana shu 0000 ertaga 1 sent bo'lsa, buni qo'lidagi 1 millionta shibasi 1 million dollar bo'ladi. Yo'q, u xom xayol, unaqa narsa bo'lmaydi. Shuning uchun real misol uchun mana loyihasi nimasi bor, fundamental narsasi bor. Bu BNB da yo Ethereum da bular ham odamlar olganiki, yo'q, bu odamlar olgan, lekin tayda fundament bor. Asos bor, maqsad bor, nima uchun ishlatilishi bor. Misol uchun ADA'ni stake'ga qo'yasiz, pul tug'adi, u qiladi, bu qiladi. Misol uchun ARD qaraysiz, nima u, qanaqa tanga, misol uchun AXS ko'rasiz, BNB'ni ko'rasiz, nima uchun? Shunga fundamental analiz qilib, buni keyin olasiz. A prosta takka olsangiz u bo'lmaydi, u qiziqi yo'q narsa. Shuning uchun nima deydi? Analiz qilasiz. Hamma coinni analiz qilasiz, analiziga qarab olasiz, analiziga qarab sotasiz va shunga qarab ish ko'rasiz. Tak, endi buni akaning savoliga javob bersak, qachon olasiz, qachon sotasiz deganda, men sizga misol uchun aytaman, qachon olasiz, qachon sotasiz, xuddi shu. Qachon olishingiz, qachon sotishingiz sizga aniq bir gorizontal liniyangiz, mana bunday liniyangiz yo bo'lmasa supportingiz aniq bo'lgan joyda siz olasiz. Yoki bo'lmasa sotasiz. Mana hozir misol uchun mana shu liniyamiz bizda bormi? Shu liniyamizda biz nima qilamiz? Mana bu liniyada biz sotmaymiz. Uji biz tep pastdan kelyapmiz, bunga urilamiz. Demak, pastga qarab ketish bo'ladi. Lekin shuna narxni ko'ramiz, biz mana bu yoqda, mana bu yoqqa bizga nima bo'lib turibdi? Ya'ni mana bu narsamiz mana bunday bo'lib turibdi. Demak, biz nima qildik? Hozirgina support, bunga bizda qarshilik qilayotgan narsani yordik.
endi ustiga hozir yana mindik. Biz endi nima qilamiz? Tepaga qarab ketishni boshlaymiz. Qayergacha? Ya'ni keyingi resistant yoki bo'lmasam keyingi nimagacha? To'siqqacha. Bu keyingi to'siqimiz qayerda? Mana bu yoqda. Demak, biz hozir shuna qarayapmiz, mana bu yoqdami? Demak, sotib olsak bo'ladi. Lekin biz mana bunaqa bo'lib turgan holatda, mana bu yoqda turibmiz, biz resistantimiz mana bu yoqda. Buni balkim buzolamiz-da degan narsa bo'lmaydi. Uni ko'rish kerak, balkim buzsin. Mana bu yoqqa kelganida vohima qilmasdan haketar ekan-ku emas. U mana urib pastga qarab ketishi mumkin. Shuning uchun buni aniq kelishini ko'rish kerak. Qanaqa uriladi, qanaqa pastga qarab yopiladimi yo tepaga qarab yopildimi? Tepaga qarab yopilsa, keyin misol uchun mana bu yoqdan olsak bo'ladi. Agar lekin mandagina borib, shundagina tepasiga yana yopildim shpilkasi, ya'ni mana qorni tepasiga mana shapkachasini chizig'ini qoldirdimi? Demak, biz nima qilamiz? Uji bu yerda confirmation bo'lyapti, ya'ni 1 soatda pastga qarab ketishimizga. Shuning uchun keyin biz kutamiz. Mana bu yoqda mana bunaqa kelsa ham vohimaga tushmaslik kerak. Yana kutish kerak, yana keyin pastga qarab mana bunaqa bo'lib, keyin pastga qarab kelib, keyin olish kerak. Mana misol uchun atomni ham nimaga qaraylik? Atomni ham misol uchun olmoqchi edim. Shuncha misol uchun vohima qildirganimi misol uchun mana bu yoqda misol ulgurmadim, bu yoqda misol ulgurmadim, mana bu yoqda. Lekin men mana bu yoqda misol olganim yo'q shuni. Men ana o'zimni joyimni kutdim. Mana shu men uchun nima edi? Mana shu joyi. Mana shu yoqqacha keldi. Chizig'iga kelgandan men misol uchun sotib oldim spot uchun. Bitcoin hozir tushib ketgan bo'lsa ham, mana bu yoqda o'zida mana ko'tarildi, Bitcoin tushib ketgan bo'lsa ham men baribir foydalanaman holigacha. Mana misol uchun kecha olgan spotdan narsam, ya'ni 731% foyda. Misol uchun 10 ming olgan bo'lsangiz, bu degani 7% 700 dollar pul degani. Demak, bu zarar qilmaydi spot ham. Mana bu yoqda o'tirdingizmi? Biz aniq joyimiz edi. Bu yerda ko'tarilib ketishi aniq bo'lgan joy. Biz o'sha yerdan oldik. Mana bu yoqqa vohima qilmadik, chunki qancha o'sish qilib berdi. Masalan, men analiz qilib mana shu yoqdan ham olsa bo'lardi. Yo'q, meni aniq joyim bor, mana shu yoq. Bundan ol, bunmas. Mana bu edi. Bundan oldim, misol uchun mana bu yoqqa kelib sotganim ham yo'q, nima uchun? Nima qanaqa asos bor bu yoqqa sotishimga? Hech qanaqa narsa yo'q. Qayerga qarab sotaymi? Men aniq misol uchun sotilish zonam bor, misol uchun mana bu yoqqa olsak, mana bu yoqqa kelsa, spotga mana bu yoqqa kelsa, keyin mana bu yoqda misol uchun sotishim mumkin. Shuni ham ko'raman, qanaqa ketdi. Balkim bu bitta udar bo'lib ustiga yana yopilishi mumkin. Keyin misol uchun shunga qarab sotaman. Hozircha sotamanmi? Yo'q. Bu turaveradi chunki spotga olganman. Ertaga mana pastga tushib ketsam, mana bu yoqqacha ham sotmayman. Pastga tushib ketsa sotasanmi? Yo'q, unga ham sotmayman. Chunki bu hozir yaxshi joyda olingan narsa. Sizlarni o'zingiz o'rnatib chiqyapsiz-da shunda hozir mana bu chiziqlarni hammasini. Boyagi liniyalardan kelib chiqib o'zingiz qo'yyapsiz. Keyin bu prilojeniyani hali men skachat qilganim yo'qda, Binance deb skachat qilib olaymi shunda? Yo'q, Trading View bu. Mana Trading View sayti o'zi bor, buni skachat qilasizmi? Mana Trading View degan nima? Buni skachat qilasizmi yo bo'lmasam saytni o'zida mana misol uchun bunda kiramiz. Trading mana yozib Trading View deb olsangiz, qarang, eski qo'yilgan videolarni ko'rmaganingiz bilinyapti-da, 1-chi, 2-chi, 3-chi daftar ularda hali. Ko'ringda. Ha. Trading View degan sayt bor, mana bu yerda ko'rsangiz, mana tradingview.com. Ichiga kirsangiz, mana bu yerdan kiriladi, registratsiya qilasiz, o'zingizni nimangizni registratsiya qilib bo'lganingizdan keyin mana bu yerda chart degan narsa bor, chart, ya'ni bildingiz chart bo'lmaydi nima? Grafika. Chartni o'ziga mana bu yerda qo'shasiz. Chartga bu ishlash mana bunaqa. U o'rgatganman, qanaqa qo'shish, qanaqa nima qilish, indikatorlarni qanaqa qo'yish, bu xuddi shunaqa chartga kirasiz, mana bu yerda watch listga qanaqa coinlar kerak sizga. Ad qilasiz, mana bu yoqda siz qo'shasiz, misol uchun Bitcoin USDT bo'ladi. USDT degani teaser, ya'ni faqat 1 dollarga teng bo'lgan. USD dollar degani. Bitcoin USDT, yo bo'lmasam Ethereum kerak bo'lsa Ethereum, yo bo'lmasam boshqa qaysi coin kerak bo'lsa ismini yozasiz, shu coinning ismi chiqadi. Mana bu yoqqa tushadi, doim misol uchun shularga qarab analiz qilasiz, saytini o'zidan ham, brauzerni o'zidan, ya'ni misol uchun managa nima edi ismi? Google Drive o'z Google Chrome ni o'zidan ham misol Google Chrome ni o'zidan ham analiz qilsangiz bo'laveradi. Farqi yo'q. Men misol programmasini olganman, lekin shart emas bu programmasimi boshqami. Buni qanday interfeyslarini hammasini tushuntirganman, qanaqa qilib ishlash, interfeysini misol qora qilish, narsa qilish hammasini tushuntirganman. Agar ko'zingizni og'risa, mana oppoqdan ko'ra mana bunday qilib dark theme yes qilaylik. Mana oppoq ko'zni og'ritadi, shuning uchun mana qora qilasiz, ko'zingizni og'ritmaydi, qora qilib
и қолған настройкасын яна қайдан қыласыз? Болды. Көп кіші кімдер ташыпты, халығаш оппақ тұрыпты. Бұны қора қылдыңдар, мәслихатым, чүнки көп чартқа қарағаннан кейін көз орып қалады оққа. Қора қып қоямыз да. Қора қылғаныздан кейін болды. Бұл біріншісі бұнаға кросс, дот, аро бұлар фақат шарт емес, бұлар кросс. Trend liniyalarını bana bundan çizdiler. Trend liniya, arrow, bunları hamasını örgütken ben garizontal liniyanın soçmanı liniyalarını kanak koyuş. Soçmanı liniyanın koyduğunu siz korsayız. Bunu iki maç üstüne ondan yine bozsayız. Olsayız, boş kalan kısayız buladı. Sarı kısayız buladı, özgü yok edin. Yaşıl kısayız buladı, onun farkı yok. Soçmanı böyle kalın ligini doğrulayız. Soçmanı bunu çizik çizik koyarsınız, yok bunu bunu koyarsınız. Bu özizde endi, ben dedi, akuratını sizlige karab. Xohlasangiz misol uchun ko'p olib qilib chizing, xohlasangiz bunaqa bunaqa xullas aytmoqchi bo'lganim shunaqa qilib analiz qilinadi. Birinchi kerak bo'lgan narsa bizda doim muhim rol o'ynaydi. Baribir trend liniyalarda buni gorizontal liniya narsalarda analiz qilishlaring, narsa qilishlaring kerak bo'ladi. Buni ikkita, uchta dars pashti uje trend liniyani qayta tushuntirdim. Bu mavzu juda chaynaldi. Endi bu mavzuni boshqa o'tmayman. Shuning uchun 1-chi, 2-chi, 3-chi dars faqat trend liniya bo'lgani uchun balkim 1-chi darsda nimadir qoldirgandirman. 2-chisini ko'ring, 2-chi darsda nimadir qoldirgan bo'lgandirman. 3-chisini ko'ring. Uji bo'ldi. Boshqa menimcha, po-moyim bu narsada savol-javob qolmadi deb o'ylayman. Agar kimdir hozir immunoy savol bo'lsa, tushunmagan narsasi bo'lsa, berishlaring mumkin. Menda savol bor edi. Bering baxtiyor. Mana oldi. Tushuntirdingiz-ku? Oylik, haftalik, kunlik support liniyani buzib o'tsa, o'sha bir necha bor buzib o'tgandan keyin bizga uje u kerak emas bo'ladi, uje u narsani kuchi yo'qoladi keyingi narxgacha. Mana misol uchun haftalikni olaylik, mana misol uchun buzib o'tdi. Mana buni deylik, hozir mana bu yerda bor edi. Mana bu yerda bor edi. Eng yaqini bor edi. Mana bu yerda bor edi deylik, lekin bu yerda yo'q mana. Mana bu yerda bor edi. Misol uchun. Bo'ldimi? Buzib o'tdimi misol uchun? Buni endi kuchi yo'qman. Agar buni pastga ketsa, mana bu endi qaytaradi buni deb. Yana misol uchun. Yo'q, buzib pastga tushib bir necha bor yorib o'tsa. Agar mana qilib o'ylarsa, bu uje umuman kuchi yo'q unda. Bo'ldi, uje uni umuman nafsiga ko'chirib tashaymiz. Yo'q, umuman kerak emas. Tushundim. Ki, yana bir savol bersam bo'ladimi? Berering. Qarang, mana shu o'sha buzib o'tgandan keyin tepaga yopilganini aniqroq belgisi bormi? Hozir anchadan beri kuzatyapman, uncha tushunman bo'y. Internet ham qotib qoldi, o'sha joyini o'tkazdimmi deb o'ylayapman. Qarang, mana bu misol uchun qorni bo'lsa, mana bu ikkita tomon, Shpilkasi. Yukasa, agar mana bu chizig'imiz mana bunday yopilgan bo'lsa, mana bunday yopilgan bo'lsa, bu buzolmadi degan. Agar chizig'imiz mana bunaqasiga yopilgan bo'lsa, mana bu yoq bu tomonga qolgan bo'lsa, mana bunday bo'lib qolgan bo'lsa, bu buzdi degan. Buzdi, endi keyingisi dik ochiladi-da mana bunday bo'lib yoniga. Mana bunday bo'lib ochiladi-da yoniga, mana bunday bo'lib ochiladi. Mana bunday bo'lib ochilib to'ladi-da, mana bu yana bunday to'ladi-da. Yoki bo'lsa kerak bo'lsa bundan yarimigacha 30%ini qornini qiladi-da i manda shunagina shpilka qoldirib uje yana bu pastga qilib ketishni boshlaydi. Agar demak 3dan 1 qismi kirsa uje yorib o'tgan bo'ladi. Da. Agar bu yo'q 3dan 1 qismi aytayapman-ku mana qorni farqi qorniga kerak chizig'im mana shunagina o'tgan bo'lsa ham. Mana shunagina o'tgan bo'lsa qorni qismi shpilkasi mana bo'lsa agar lekin mamda o'tgan bo'lsa, mamda bo'lib qolgan bo'lsa, mamda yo'q bo'lsa, kerak bo'lsa, mana shunaqa bo'lib qolgan bo'lsa ham, bu yorolmadi degan. Buni qayerdan ko'rasiz? Buni eng nimasi 4 soatlikda yo bo'lmasam kerak bo'lsa, yana kunlikda misol uchun yo bo'lmasam 1 soatlikda kichkina chartlarda hozirgi trade qilinadi jarayonida eng zo'ri ko'pincha men ko'raman. Bir kimdirlar ko'radi, 15 minutlikda ham ko'radi, lekin 15 minutlik ko'p respekt o'zi odatda bo'lmagan. 1 soatlikni ko'rsangiz aniq misol uchun yorish kerak yoki yorish kerak bo'lmagan narsa. Mana oddiy misol, mana buni olaylik. Mana shu yerda agar misol uchun chiziq deb olsak mana buni. Mana deylik, mana buni ustidan shunagina ochildi, ko'ryapsizmi? Mana. Mana.
Ochildi shu ili bo'lib ketdi tepaga. Ha, ozgina tepasiga ochildi, shundagina tepaga chiqdi, keyingisi ochildi, shuni ozgina 30% ini mana buni pon nimani 30% qorinni qildi mana. 10%, 20%, 30%, masalan 40, 50, 60, 70, 100% mana shuni 3-10 taga bo'lasiz. Hech bo'lmasa 10% yo 20% yo 30% gacha qorinni qiladida i dalshi yana tepaga qarab uji mana pastga tushmoqchi bo'lardi, uji kuchi yo'q chunki yaxshigina joydan chiqib oldi. Shuning uchun tepaga qarashdan qo'rqib boshladi desangiz bo'ladi. Bu yana bitta menda yana bitta savol bor. İşte ayiqlarmi, nimalardir deydi-yu, u bizaga unaqada ta'sir qilmaydimi chizgan chiziqlaringizga? Qarang, ayiq nima deydi? Ayiq degani tushish degani. Buqa degani tepaga ko'tarish degani. Nima siz? Ayiq degani tushish degani. Ayiq mana tushish deyapman-ku, shuni men ayiq deb aytsam ham bo'ladi. Tushish emas-da ayiq. Narxi bosadi degan ma'noda-da. Yo'q, tushish degan gap ayiq degani. Bo'ldi. Ayiqni o'ziga qisqaroq qilib, ayiq bilan, ya'ni bear bilan bul qilib olgan, bu chiroyliroq tushunish uchun, ya'ni kripto olami, kripto olamidagi so'z bu, tushish, ko'tarilish emas-da. Qarachi, menda buqa, men buqa deb o'ylayapman. Kak ko'tariladi deb o'ylayapman, demayapti-da, ko'chatildi. Kak buqa deb o'ylayapman. Yo'q, bo'lmasa men ayiq deb o'ylayman. Kak ayiq deb o'ylayman degani men tushadi deb o'ylayman degani. Bu hech qanaqa qog'oz ko'rilgan terminda, короче. Ha, yo'q, qog'oz ko'rilgan emas, o'zini ayiq degani tushdi degani, buqa degani chiqdi degani, shundaymi? Shunday, shunday. Men misol uchun Bitcoin misol uchun ayiq deb o'ylayman, ya'ni men ayiq tarafdoriman desa, kak tushish tarafdoriman. Agar buqa tarafdoriman desangiz, kak bitta siz ko'tarilish tarafdorisiz. Ustoz gapirsam bo'ladimi? Bemalol, bemalol. Bu ayiq bilan buqaning nimasida, misol uchun ayiqlar urushayotganda lapas bilan pastga uradi-yu, ham ketib ketgan deb o'qigandim. Ular urushayotganda shoxni teviga tortadi-yu, teviga tushadi. Shu so'zdan kelib chiqqan deydi. Deb o'qigandim. Ya endi un to'ri misol uchun o'zini bir termini bor, narsasi bor. U misol uchun juda ko'p, bunda qo'pol-qo'pol terminlari ham bor. Uni misol uchun endi aytilmaydi, narsa qilinmaydi, u bizga kerak emas, lekin juda qo'pol narsalarga o'xshatib terminlar qilgan, kripto olamidagilar. U shart emas uni bilish, chunki amerikalik narsa sheva bor-ku o'zimizda misol uchun, Toshkentda ham, boshqa joyda ham hamma o'zining yarasha bir shevasi bor. Mana misol uchun nima deydi? Udar degani, udar mana misol uchun qaysidir nimadan kimdir aytib bir narsa so'rasam, udar, udar ustoz gapiyoq, udar deydi misol uchun. O'z ruschasiga udar, kak urdi, lekin bizda termizda udarni ishlatadi, udar kak tentak deganida, ya udar bo'lib qoldingmi degan, kak tentak bo'lib qoldingmi degan ma'noda. Kimdir yaxshi taraflar ishlatsa, kimdir shunga o'xshab, u sheva, u kriptoning ham o'zining shevasi bor, misol uchun bear, bull, green dildo deydi, juda so'kinishli gap. Misol uchun yo buy the fucking dip deb aytadi misol uchun, pastga pastdan sotib ol degan ma'noda misol uchun. Endi u ko'p terminlari, uni endi bilishimiz kimdirga kerak, kimdirga kerak emas. Bu inglizchasidan kelib chiqqan narsa ekan. Ruslar ham misol uchun Bitcoinni bitok deydimi, boshqa narsa deydi. Xullas, bu shunga o'xshagan narsa, uni misol ayiq shoxi bor ekan, shuning uchun bunaqa narsa emas. Unga narsa deb o'ylamang. O'zlaridan terminlardan kelib chiqqan narsa u. Ape, misol uchun ape degani, davay birgalashib sotib olaylik. Kak maymunlar, e'tibor bersangiz, maymunlar birga yuradi-ku. Shunga o'xshab ape, ape, kare, let's ape this coin dedim. Misol uchun davay birgalikda sotib olamiz. Mumboyslar, ape'lar, ya'ni ketdik birdan sotib. Mumboyslar, maymunlar ketdik birga sotib. Bunaqa maymun ma'noda kelmayapti, prosta kelinglar birgalashib sotib olaylik degan ma'noda keladi. Shunga o'xshab bu Wall Streetdan kelib chiqqan, ya'ni shu nimada kimdir sizga chaqirib qarab o'tirib maza qilib mikrofonni yondirib man ham xuddi shu gapni aytmoqchi bo'lib turdim. Valijon, Valijon aka, kimda yana qanaqa savol bor? Sizga chaqirdim, kimda savol bor? Tushunarli qilib tushuntirib berdingiz Hasanjon, rahmat. Bugun juda ham chiroyli dars o'tdingiz, rahmat kattakon. Ancha narsani tushunib oldik, yozib oldik. Hozir bir minut.
Savollar bu süreçte belki Beriler savollar kimde savol var lan? Ben beri yana var. Ahır ki martta amin bir olay. Ustoz. Savol. Qarang, sportchi anaz deyapsiz, kunlik 4 soatlik deyapsiz. Furchesi qaraganda stopdagilar deyapsiz, kunlik bilan 4 soatlik yashasa ko'proq yutadi deyapsiz, to'g'rimi? Yo'q. Yutadi demadim, confirmation degani aniq. Ish bo'ldi, ha, bo'ldi, shu narsa bo'ladi degani. Mana misol uchun mana shu chiziqmi, hozir mana shu chiziq deylik, mana shu chiziq, hozir mana shu chiziq manda bo'ldimi? Shuning uchun pastga yondi, yo'q, pastga tushib ketdi. Hozir mana shu chiziq tepasiga 1 soat davomida qarab turaman, 1 soat davomida hozir mana qachon yopiladi bu? 22 minut. 22 minut davomida misol uchun mana bu men yo'rd, hozir mana shu yo'rdni hisoblaysizmi? Mana shu yo'rdni hisoblaysizmi? Yo'q, yo'rdni hisoblamaysizmi? Masalan, qarang, mana shuni tepasiga ketsa, tepaga ketadi. Hozir bu shu yo'rdim yo'rmadimi? Bu yo'rdi hisob bo'lsa kerak, agar 22 minutda shu holda tugasa agar. Hozir nima bo'lish kerak bu yo'rdi deb hisoblashimiz uchun? Yo'q, tugash kerak edi vaqt hozir birinchi, keyin shunga qarab analiz qilinadi. Ya mana chiziqda aytaylik, mana chiziq, mana turibdi chiziq. Hozir mana shu chiziqdan tepaga yop, tepaga nima bo'lsa tepaga ketadi. Hozir mana chiziqni yordimi, tepaga ketadi. Endi chiziqni yora olmasa pastga tushadi. Hozir chiziqni yordimi, yormadimi? Yormadi. Nima qildi? Chiziqni ustiga tushamcha paydo bo'lsa, keyin yorgan hisoblanadi. Yormadi. Hozir bu yorilmadi, chunki sabab bizda 22 minut bor. Kerak bo'lsa 1 minut ichida uni pastiga olib tushib qo'ya oladi. Shuning uchun shoshmang. Yo'q, vaqt hisobga olmay aytyapti Hasan. Qaytdi. Yo'q, vaqt hisob. Yo'q, vaqt hisobga olmay qaytyapti Hasan. Men u meslarga so'rayapman, prosta qani bildilaringmi yo'qmi? Mana buni xoli yorganini yordi deb ayta olmaymiz. Buni yordi deb qachon aytamiz? Bu qachonki mana shu 1 soatlik hozir mana bu yoqqa ting etib yana bitta ochiladi-da. Keyin o'sha tepaga yordi, mana chizig'imizni yordi desak bo'ladi. Bu 1 soatlikda qaraymiz. Kimdirlar confirmation uchun 4 soatlik kerak bo'lsa qaraydi. Buni qachon yordi deb hisoblaydi? 23 minut mana bu 4 soatlik 22 minutdan keyin yopilar ekan mana 4 soat degan. 22 minutdan keyin mana shu shunaqa holatda yopilsa, kim bu tepaga ketadi degani bo'ladi. U ungacha bu nima qilishi mumkin? Shundagina ketib, shundagina pastga tushib, mana xuddi mana bunga o'xshab pastga tushib ketishni davom etishi mumkin. Shuning uchun bu 1 minut qolganida, bo'ldi 1 minut qoldi-ku, tikaman emas. 1 minut ichiga papapapaq tushib ketishi ham bor. Shuning uchun aniq 1 soatlik tushgandan keyin yoki kendil yopilgandan keyin tikiladi. Tepa uchun ham, past uchun ham. Gorizontal liniyalarda respektiv xuddi shunaqa bo'ladi. Mana oylik, poyliklarni shuni belgilasangiz, mana shu oyliklarni narsalar belgilab qo'ysangiz, mana shuni aniq siz nima bo'lishingiz kerak, kutishingiz kerak mana shu yopilishini, yo bo'lmasa bundan chiqib yopilishini, yo bundan pastga tushib yopilishini kutishingiz kerak. Aniq bir xulosaga kelish uchun bu qachon? 1 soatligida. Darli ustoz, rahmat, rahmat, tushundim. Ustoz, o'rta qatlamga ham bu narsa o'rgatasizmi bugun? Yo'q. Ertaga, ertaga sizlarga. Bo'ldi, rahmat ustoz. O'rta qatlam, tabaqadagilar deb. O'rta qatlam. Ustoz. Oh. Bu shortga ham pozitsiya ochilyapti. Shu shortga pozitsiya ochilishda spot bilan otsa bo'ladimi yoki faqat uchirsanmi yo'q? Shortgami? Ha. Yo, shortga spot bo'lmaydi. Shortga spot ishlamaydi. Ha. Spotni oldi sotdi faqat, ha? Da, spot faqat sotib olasiz, qiymati oshganidan keyin, misol uchun, oshadi. Qiymati oshmagan. Tushunarli. Hozir 1 minut bo'lmaydimi? 1 minut. Hozir 1 minut, iltimos. Men shuni tushundimki, spotda kattaroq pul bilan ish boshlash kerak ekanda. Kichkinaroq pulda menimcha spotda unchalik foydasi bo'lmasligi kerak. Endi qatoma pul bo'lar degandek, harakatga bog'liq. Spotda ham kunlik trade qilsangiz bo'ladi, ya'ni masalan bir kunda
500 dolar bilan kirsangiz deb 500 dollarga bitta analiz qildingiz, chiroyliroq 3% 4% o'sishi kerak, sotib olasiz. Kun oxirida uje foizingizni qoplab bergandan keyin, ya'ni siz ko'zlagan maqsadga borgandan keyin sotib, ertasiga yana boshqa coinnimi yoki yana o'shanimi tepaga pozitsiya ko'rayotgan bo'lsangiz, yana sotib olib, kunlik trade qilsangiz ham bo'ladi. Analizdan qurilmas ekan, ikkovga ham futures ham spot ham ishlash juda qiyin-da, analiz aniq bo'lmasa. Yo, endi borki hozir stopga, spotga bildikki, stopi short ishlab bo'lmas ekan. Shuni bildim-da, hech tushunmasimda oldinlari stopga ham short ishlab bo'ladimi desam, hech savol bo'lmas shunga. Hozir mana aniqlik kiritdim. Значит, bo'lmas ekan bunga. Katta rahmat. Topolmay yurgan savolim javob topdim. Spot deganda endi bu egalik. Spot misol uchun bitta narsani sotib olasiz. Bu mana deylik, bitta narsani sotib oldingiz, uni qiymati oshib ketsa, foyda qilasiz. Qiymati oshmasa foyda qilmaysiz ku narsani, to'g'rimi? Qiymati tushib ketsa siz zarar qilasiz. Mashina sotib oldingiz, mashina to'lib ketdi, hamma joyga mashinani arzonlashib ketdi. Siz mashinangizni sotsangiz, arzoniga sotasiz. Chunki siz foyda qilmayapsiz. Narxi tushib ketdi hamma joyga. Shuning uchun nimadachi futuresda unaqa bo'lmaydi. U buji boshqacha narsa, как просто pul yig'ishtirish uchun chiqarilgan bir o'yin, o'yin mana shunaqa narsa. Qumordan farqi yo'q futuresda. Misol uchun kimdir aytadi, men to'liq analiz qilaman-ku, unaqa bunaqa deydi. Endi immuno bizni nimaga? Misol foiz aralashgan hamma narsa riboga kiradi. Bo'ldi, mumkinmas, mumkinmas, deyilmi mumkinmas. Uni nima uchun mumkinmas? Men kalam bilan qilyapman-ku, aqlim bilan qilyapman-ku, men o'g'irlik qilmayapman-ku, misol uchun u bunaqa deydi. Yo'q, bo'ldi. Foiz harom, foiz harom, uni gap so'z bo'lishi mumkinmas. Uni uchun sportlashimiz ham, narsa qilishimiz ham mumkinmas. Endi shunga o'xshab, bo'ldi, mumkinmas, mumkinmas, sport ishlanglar, foyda qilyapti. Hech kim sport bilan o'lgani yo'q, bo'lmasam foydasiz zarar qilmaydi. Misol uchun sport, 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 sport biladi. Misol uchun mana bugun sizga shuncha paytdan beri birdan zilkam ko'rlayin. Ko'rganlaring yo'q. Prosta aniq. Bir xil joylar, prosta aniq bo'ladi. Xuddi kazino odamlar o'ynaganda bir kazino o'ynab bir kayf chiqib ketadi. Shunga o'xshab kazinoga borsa bir o'yin yo'q, bo'ldi. Lekin bu degani bu pulni men bir joyda ishlatib, yo shu pulga kunim qoldi, yo bunaqa narsa emas. Ustoz demak, anaqa spot uy targ'ibot o'zimiz uchun shaxsiy mulk sotib olib, o'zimiz xohlagancha summada sotamiz ekanda, futuresda o'yinga kiramiz ekanda, misol to'g'rimi? Shunday, shunday, shunday. Futuresda bu sizga kontraktini beradi, ya'ni qanchadir muddat ichida sizda ulkani qanchadir narxga tushsa, sani zararing bor deb ogohlantiradi. A foydada ham menimcha foyding bor deb san bilan kontrakt tuzilyapti. Shunda shunga endi uni adashmaymiz. Kimdirda endi kimdir qanaqa narsa, endi baribir men shu narsani misol uchun o'rga, shu narsani o'rgatyapmanmi? Misol uchun narsani aytib qo'yishim kerak, ertaga sen aytmaganing. Shuning uchun men aniq immuno futuresda narsada nima qilmayman. Endi buni oxirroqda kimdir futuresga nima qilish uchun u boyagi futuresga ko'pincha likvidatsiyalar, swing fail, likvidatsiya, liquidity grab, mana shunga o'xshagan qisqa muddatlarda nimaga qarash kerak? Price action qanaqa qaraladi? Qanaqa misol uchun holatda yurilish qiladi, misol uchun Bitcoinlar yo boshqa coin. Shu narsalarni uni aslini o'zi o'rgatadi. U misol uchun qumor ustasi. Sizlarga polni o'rgatib nima qiladi? Men chunki uni asli misol uchun spotni bilmaydi, chunki spot u boshqa tema, boshqa narsa. Umuman boshqacha o'zining kichkina bir strategiyachasi bor. Spotga qanaqa qarash kerak? Nimaga qanaqa qarash kerak? Futuresga qanaqa qarash kerak? Nu, почти bir, lekin kichkina time frame'da, ya'ni 5 minutlik, 1 minutlik misol uchun bu asli bosh aytaman o'rgatib. Bu kerak bo'lsa mana shu 1 minutlikdan ham qarab turadi. Oddiy mana shuni oddiy shu mandaqa narsa mana bitta katta candle fonni mana shunaqa buzdimi? U uchun u yomon narsa pozitsiyadan chiqib ketdi. Bizchi spot daylarga mana bunday 1 soatga qo'yamiz. Biz uchun hali hech narsa emas. Biz chunki spot ko'rganmiz. Kerak bo'lsa bu bizga mana bu yoqacha kerak bo'lsa tushsin, kerak bo'lsa mana shu yoqacha tushsin. Uje biz nima qilamiz? Buni olamiz. Mana hozir men spotga kirgandim. Boyna futuresga tikkanimda to'g'risini aytdim. Asiya misol oldim dedi. U ham qarab turib nima qildi? Mana bu yoqqa kelganimda, mana shu yoqqa kelganida u aytdiki, misol uchun chiqib ket. Qarang, uje misol uchun mana shu yerdan aytyapti, menga chiqib ket deyapti. Bu nima uchun? Bundan keyin yana misol uchun mana bu yoqda uje nima bor? Mana bu yoqda qanaqadir box, ya'ni uje bo'ldi. Как tushirish bor, kuch bor.
kimni evaziga u menga nima deyapti, mana bu yoqqa kelganimda chiqib ketdi. A men esa chiqib ketmayapman, просто mana stop loss qo'yapman-da. Yana darshi nima ketgandan keyin keyin u pastga qarab ketyapti, mana pastga qarab ketmoqchi, u keyin chiqib ketdi mana bu yerda. Endi bilmayman qachon chiqdi, 70% 70 nechdir foiz edi. Shu payt chiqib ketdim. Lekin mana bu yoqqa mana chiqib ket degandan keyin ham, misol uchun e'tibor bering, misol chiqib ket degan joyini ichiga yuribdi. Chunki u biladi, misol uchun nima uchun bu yerdan chiqib ket, bu ayt просто chiqib ket. Ush bo'ldi. Mana bu ko'ta, mana buni o'zidan ham undaqa berish mumkin edi. Xuddi mana shuni holida mandaqa buyoqqa undaqa narsa qilish mumkin edi. Lekin bu sal teparoqga, endi teparoqga mandaqa narsa qilyapti bu. Hozir mana buni ham agar misol uchun mandaqa bo'lib, nima bo'lsa mandaqa bo'lib, dang bo'ladi-da, mana buni olib ket, mana buni keyin pastga tushish qilish mumkin bo'ladi. Yo bo'lmasa mana bu yoqda yana bundan ko'tar ustiga yopilib, mana bu yoqqa chiqiladi-da, mana bu yoqni o'zidan keyin pastga qarab ketish mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu uje futures narsada mandaqa joylarda o'ynaladi degan narsa bu. Bu boshqa narsa, boshqa dars, boshqa. Lekin hozirchalik biz spotga nima qilyapmizmi? Spotga liquidity grab, mana shu narsa menda nima uchun liquidity grab, mana shu buni bozorda ham aytib o'tdim, yo bo'lmasam bozor kuydirishga ishlar. Nimaga? Chunki ko'p kishi futuresga, bizda futuresga qiziqadi. Futuresda shuning uchun oldinroq u narsani aytib qo'ydim. Lekin mana oddiy misol shu liquidity grab yo bo'lmasam bozor kuydirishni ishlashini bilganlaringdan keyin uje sizlarda ishlash qanaqa bo'ldi, mana o'rtadagilar biladi. Bozor kuydirishga ishlaydi deganimdan keyin uje kalalaring boshqacha ishlab qoldi. To'g'rimi misol uchun? Undan oldin foyda, narsa, unaqa bunaqa, lekin bozorda kuydirishini bilishingizda siz uje boshqacha ish ko'rasiz. Uje boshqacha yo'l ko'rasiz. Suv berib yuboring menga. Boshqacha ish ko'rasiz. Boshqacha yo'l tutasiz. Nima uchun? Siz chunki uje bilib turibsiz, sizni kuydirish. Mana bitta uyga kelyapsiz, hozir mana shu uyga kirsangiz, sizni o'ldirishini bilasiz. Siz nima qilasiz? Sekin kirib borib, ko'rasiz, bormi u uyda, yo'qmi, qarish meni ushlab olmaydimi degan ma'noda uje sekin harakat qilib ish ko'rasiz, har taraflama qarab. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Bozor kuydirishda ishlaysizni bilishi uje siz nima qilasiz? Doimiy hamma narsaga tayyor bo'lasiz. Hozir men yoqchi kelsam, meni mana bu ushlab oladi meni. Yoki bo'lmasa hozir kelaversam, mana bu meni ushlab oladi degan narsa xayol bilan uje siz qochasiz sekin. Yo'q, suv bering, ko'lamas. Shunga o'xshab, mana bu narsalarni bilishimiz kerak bo'ladi. Spotdagilar u nima ko'pinchi nimaga qaraydi? Uje spotdagilar price action, ya'ni qanaqa ketish, qanday holatda ketyapti. Kuch qanaqa, trend liniya qanaqa, buzdikmi, buzmadikmi? Mana shu yoqda o'zidan mana oddiy misol. Scalpingchilar mana shuni 5 minutlikda qo'ysangiz, scalpingchilar mana shuni o'zi mana biz mana bu yoqda longga kirgan bo'lsak, mana bu yoqda chiqib ketgan bo'lsam men misol uchun. A scalpingchilar mana shu yoqda o'zida bilasizmi, bir 50 ta kerak bo'lsa pozitsiya ochib chiqib ketib, kirib chiqib ketib, kirib chiqib ketib, chiqib ketib, kirib chiqib ketib, ajnaqa qilib pul ishlaydi 1 minutlikda qo'yib misol uchun. Shuning uchun bu ikki xil narsa. Men spot futuresda nima qilmayman, o'rgatmayman. Misol uchun spot o'rgatmayman. Mana shunaqa nimasi bor, mana shuni tiksangiz, mana shunaqa narsa bo'ladi, mana shuni qisqasangiz, mana bunaqa narsa bo'ladi, mana bunaqa qilsangiz, mana bunaqa bo'ladi. U bunaqa narsani men aytmayman ham, nima qilmayman. Sababi men unaqa narsaga sherik. Lekin shuncha aslini o'zi dars o'tadi shu mavzu bo'yicha futuresda qanaqa nimasiga e'tibor berish kerak, qanaqa narsasiga e'tibor berish kerak, nima qilish kerak, u keyinchalik o'rgatiladigan narsa. Lekin baribir oddiy spotni bilmay futuresga siz o'tolmaysiz. Gorizontal asosiy yo'nalishingizni bilmay turib, hozir mana shunaqa holatda siz osmonda turgandaysiz, nima qilishingizni bilmaysiz, qayerda turibmiz hozir, nima qilyapmiz. Lekin shu kunni ko'rsatganimda sizga misol uchun polni nima deydi, gorizontal liniyalar, hamma narsa liniyalaringiz uje mavjud mana bu yoqqa, deylik boyagi nimalarni tortgansiz, bu ham uje sizga, mana bu yoqda ham uje sizga aniq, mana bu yoqqa ham sizga aniq uje qayerga borishingiz, bu yoqda sizga golden pocket borligi, mana bu yoqda misol uchun mana bu yoqda sizga golden pocket bor bizda deysiz misol uchun, mana bu yoqda menda mana shu levelim bor ekan deysiz. Keyin yana uje mana trend liniyalarda uje misol uchun bilasiz, mana bu yoqda nima qilasiz, high time frame'dagi, ya'ni katta time frame'dagi trend liniya ham bor. Demak, mana bu yoqda katta time frame'dagi trend liniya ham bor. Xo'p, yana nima bor? Kichkina time frame'da misol uchun liniyalar, mana bu yoqda misol uchun qanaqadir bir nima bo'ldi. Xo'p, bu
kichkina time frame bu yo'llarda. Yana kichkina time frame o'zida o'ynayapti. Mana bu yoqqa ham olaylik, misol uchun AB kaksi mana wavelarni o'zini olasiz. Tak, mana wave tugashi mana bu yoqda. Ha, demak bizda mana bu yoqda support bor ekan. Qanaqa support? Mana shu support ikki mandaq asosiy trendini ham asosiyniki bor, pastroq tushsa asosiyniki bor, undan pastga tushsa yana liniya bor. Kichkina time frame'dagi asos bu yoqqa to'g'ri kelsa, u ikki marta sizga yo'l bo'ladi. Demak, mana shu yoqda o'zidan yoki bo'lmasa hozir tepaga chiqib oldik. Yaxshigina monthly supportimiz support qilyapti, ya'ni poddeshka qilyapti. Endi tepaga qarab ketamiz. Tepaga qarab ketsak ham, qayerga qarab ketamiz? Xuddi mana shu yoqqa kelib urilamiz. Nima uchun bu yoqqa urilamiz? Chunki mana bu yoqda qaytarish bo'lgan. Endi yana bir marta qaytarish bo'lsa kerak, chunki undan tepaga ketsa ham bizda nima bor? Golden pocket bor. Deb misol uchun mana shuni analiz qilasiz. Lekin tazaqing yo'q bo'lsa, shu bilmaysiz qayerda. Shuning uchun birinchi navbatda horizontal liniyadagi daily, weekly, monthly hammasini chizib olib, har taraflama gruppaga tashlanglar, bir-birlaringizga tashlanglar, bir-birlaringizni so'ranglar, qanaqa narsa o'zim ko'rsam o'zim javob beraman. Lekin bir-birlaringizdan so'rab nima qilsalaring bu foydali bo'ladi o'zlaring uchun. Keyin shu bitta bering. Misol targ'ovli sotimda to'kin sotmasiz. Misol 10 millionga sotdingiz. Jersey shu uni pul kirsa-da bu kapitalizatsiyaga qo'shiladimi, qo'shilmaydimi? Qarang, ovoz uzildi, qaytadan aytingda. Men aytmoqchi bo'lgan spotda doimo 10 millionga kimdir misol to'kin sotdi-da, i futures ham shu 10 million pul kirdi-da, o'sha kapitalizatsiyaga qo'shiladimi yoki qo'shilmaydimi shu summa doimo? Yo'q, qo'shiladi, hamma narsa qo'shiladi. Future terms nice kirilgan summa kapitalizatsiyaga qo'shiladi, to'g'rimi? Narx o'ynatishga yordam beradi degan. Bo'ldi, bo'ldi. Beradi. Abiyom, glavni savdo bo'lyapti-ku. Menda ham bitta savol bor. Endi boshlagan, bizaga o'xshagan endi boshlaganlarga qaysi qancha summada nimani sotib olishda maslahat berasiz? Yo'q, hozirchalik hech narsa maslahat beraman, sababi hozirchalik birinchi siz salgina misol uchun bir bunda tushuncha olganingizdan keyin nima narsani nima qanday olishdi narsalar просто так oddiy horizontal bo'yna aytganimda liniyalar weekly picklarni bilib oling. Shundan keyin o'sha keyinchalik o'sha coinlarni o'zi sekin-sekin analiz qilib yo bo'lmasam guruhga tashlab mana shu narsa mana shunaqacha kelsa olmoqchiman nima deysiz u bu desangiz keyin olsangiz bo'ladi. Lekin uzoq muddatga ozroq pulga emas ko'proq pul uchun uzoq muddatga olaman desangiz u uchun misol uchun men coinlarda aytaman mana buni olib qo'ysang bir oydan keyin yo ikki oydan keyin yo besh oydan keyin bir mazza qilasizlar shu coinni olib qolsang deb aytaman. Lekin hozir men hech qanaqa coinga bironta coinga bullish yo bo'lmasam ya'ni ko'rdingiz mana hozir ham bearish bullish deb aytib o'tiribman. Bullish degani tepaga ketish. Tepaga ketish deb ayta olmayman chunki hozir biz bear cycle ya'ni bear cycle ayiq cycle ayiq emas pastga tushish cycle'ida biz cycle degani cycle kanal bo'lsa kanal faslida biz tushish faslida. Rahmat. Ya o'qib o'rganib olay, xudo xolasa. Rahmat bugungi darsingiz uchun. Endi men aytmoqchiman. Yo'q, ha, inshaalloh buni qarang. Bitta, ikkita, uchta dars men konkretni aytaman. Просто так o'zgartirmaydi. Men boshdan aytaman, bu qanaqadir oson narsasi yo'q. Lekin bir 3 4 5 6 10 ta darsdan hech bo'lmasa misol uchun shu narsani aytib o'tsa, o'sha price ham siz qarab tushunsangiz, tushunmasangiz eski videolarimizda ham yo mana shu yangi o'tilayotgan darslarda qarab просто так o'zingizga bo'lgan nimangizga yozib boring. Xudo xolasa uje nima deydi? Sekin uje tushuncha paydo bo'ladi. Birdaniga yoki bir kunda ichiga yoki bir soatda ichiga buni bilmaydi, hech kim u tushunmaydi, chunki yangi ko'zing yangi ko'rilayotgan narsa xuddi qiyinday tuyulishi mumkin. Men как будто buni o'rgana olmayman degan xayol ham keladi-da. Lekin odam qilgan narsani odam o'rganadi. Bu juda bir murakkab narsa emas. Oddigina uje bir oydan beri uje qarab o'tirgan mana shu yoqqa guruhimizda bor odam, men aytaman, mana shu bir oy, ikki oydan beri bor odam uje bemalol hozir bitta analiz qilib, hech bo'lmasam 90%, 80% ja analiz nima qilmasam to'g'ri chiqara oladi. Mana o'rtangizlar o'rtadagi o'rta bayaqa aytganda o'rta qatlamdagilarga bolalar qanday hozir biladimi yo'qmi? Lekin mana shular aytishi mumkin. Nu lekin bir kun ichiga, ikki kun ichiga, uch kun ichiga yo bo'lmasam bir haftaga срочный foto deydiku, срочный fotoga o'xshab pul ishlab olmoqqa qilibsiz desa, yo'q, unaqa qilib bo'lmaydi. Birdan o'rganib bo'lmaydi. U vaqt kerak, hozir kimdan bo'lsa ham. Lekin savollar bo'lsa, savollar bo'lsa, savollar bo'lsa,
Bemalol beringlar. Kimda yana qanaqa savol bor? Savol bor edi. Mana bir vaqt o'zida spotga 100, futuresga 20x bilan 100 ni kiritdik. Ikkovidagi abiyom 100-100 bo'ladimi yoki anonda futuresdagi 20 barobar ko'proq abiyom bo'lib ko'rinadimi? Bitta oldin savol ham bo'ldi-ku, shuni aniqlashtirmoqchi edim. Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Ma'lumki, bu yerda real pul hisobidan bo'lib 100-100 kiradi bu yilmi? Siz 100 spotga 100 dollarga oldingiz, futuresga 100 dollarga oldingiz. Ha. Lekin futuresga 20x bilan ana qildik-da, endi nima deydi? 20x qildingiz. Endi 10% ga ko'tarilsa, ikkalasining foydasi bir xil bo'ladi, deyapsizmi? Yo, foydasi emas. Mana bu savol bo'ldi-ku, ana bir o'sib ketish uchun abiyom kiritildi, sotuv bo'ldi. Sotuv bo'ladi. O'sha sotuvga rezonans beradimi, ta'siri bo'ladimi, deyapman-da o'shani. Shunda bo'ladi. U 100 dollar tikdimi? Sizga x10 beryaptimi? Sizga 1000 dollar bergandan bo'layaptimi? Bu degani Bitcoinga 1000 dollar kirdi degani emas. Bitcoinga 100 dollar kirdi prosta. Ha, rahmat. Endi tushundim. O'zi shunday o'yladim. Ya'ni mustahkamlanadi. U misol uchun 100 dollarga oldingizmi, 1000 dollarga berdimi? U 1000 dollar bermayapti. U Binance'da o'zi prosta kalkulyator, nima deydi? Raqam ko'rinib turibdi sizga. Ko'zingizga son ko'rinyapti, lekin u realni u pul kirdi degani emas Bitcoinga. Shuning uchun bo'lmasa endi tasavvur qiling. 1000 dollarlik narsani 125 dollar bilan yoki bo'lmasa 1 million dollar kimdir tikadi 125 bilan. U 125 million dollar bu degan 125 millionga Bitcoin hech kim sotib oldi degani emas-ku. U prosta raqam bo'lyapti. Shuning uchun spot, futures siz tangani egasi bo'lmaysiz deyilgan. Bir xil birjalar bor, masalan, Binance'ga o'xshagan, Binance'ga o'xshagan bir xil birjalar bor, umuman Bitcoinga pul kirmaydigan qilib ishlatadi. Tasavvur qiling, siz olyapsiz. Lekin Bitcoinga bir tin pul tushmadi. Prosta sizga raqam, son, gambling, qumor o'ynalyapti. Yo'q, u Bitcoin yo'q. Shunga o'xshab, futures u olinadi, shu pul olinadi deb aytiladi, lekin bir xabarlar men misol uchun aytishim mumkin, u kerak bo'lsa spotga ham olinmaydi. U monaga 100 dollarga olsangiz, u hech qanaqa Bitcoinga ta'siri ham yo'q deb o'ylayman. Lekin ularda aytish bo'yicha misol uchun bor deydi, qay real olinyapti deydi-yu. No, lekin men unaqa deb o'ylamayman. Sababi u prosta tak raqam. Birjani o'zi ko'rsatayotgan raqam. O'shaning uchun ekan, Binance xohlagan joyga yurar ekan, naqda sifrani ko'rsatib qo'yadi, monopoliyasini qilib yurar ekan-da. Shunday. Yo, lekin sifrani tushirish, narxni tushirish, narxni tushirish, narxni ko'tarishga, odamni kuydirishga ishlashi, u real Bitcoin sotiladi dek. Real Bitcoinni sotmay turib, narxni o'ynata olmaydi. Shuning uchun birjani o'zini Bitcoin birjani o'zi wells bo'ladi. Birjani o'zi, ya'ni kitlar bo'ladi. Birjani o'zida milliard pul bo'ladi yoki bo'lmasam sovmesda ishlaydi. Deylik, mana misol uchun bir 10 ta wells, 20 ta wells Binance bilan ishlaydi. Binance wells yozadi Binance. Qarochi men wellsman dedi. Shuna million pulim bor dedi. Birga ishlaymizmi dedi. Hop, nima qiladamiz dedi. Bo'ldi, mana shunda pumplar qilib beraman dedi. Mana shu narsaga naqd o'stirib beraman. Yo'q bo'lmasam tushirib beraman dedi. Qancha berasan deydi, mana misol uchun futures futures mana shu narsalardan chiqayotgan foydani 100% ishlaymizmi? Odamlarni ko'ryapsiz, chot hammasi pastga tushadi analiz bo'yicha. Davay men shuni ko'tarib beraman shu 1 soat ichiga deydi, narxlari deydi. Bo'l qancha deysan? Mana shu kelishadi, bozor u. Xuddi mana shuni qora bir bozorga o'xshagan narsa. Shuning uchun u narsani aniq nima deydi, puli katta odam birjaga yutadi. Puli katta odam nuch aytilgan pul katta odamda o'yning, kiting pul tiking. Shunaqa millioner paydo qiling. Pul katta bor odam, pul katta bor odamda millioner bo'ladimi? Siz yutasiz. Ya'ni bu nima deganim? Shuna chartni ochdingiz, mana shu chartni ochdingiz. Siz nimani xohlayapsiz shu chartda hozir? Nima ko'tarilishimi? Tushuna olamanmi? Ha, tushun. Shortga tiking. Ko'tarilishni xohlayapsizmi? Siz analiz qilyapsiz. Bu ko'tariladi, qo'rqmang. Ko'tar, longga tiking. Mana shunaqa min fikr o'zingizga paydo qila olsangiz, siz yutasiz bozorga. Agar sizda emotion based on your emotion deydi-ku, sizda hayajoningiz, qo'rqishingiz kim bizga qo'ygan?
narsa. Pasta aytiring, ey! Tak, mana shunaqa uje nima deydi? Hayol bilan o'ynasangiz, bozorga yutqazasiz faqat. Shuning uchun pul ko'p bor odamda o'ynash kerak, yo bo'lmasam unaqa emotsiya menga bo'lmaydi desa, xudo xolisa nasib bo'lsa, pul ko'p bo'lishini odamda kutish kerak, keyin bo'lmasa futbolga kirish kerak. Lekin pul ko'pda hayol qilib o'ynasangiz, nimangizga, ko'nglingizga qaramagan, qo'rqishingizga qaramagan holda nima qilsangiz yutasiz. Nima uchun ko'pincha e'tibor bergan bo'lsangiz, odamzod o'zi analiz qilib, mana qilib, mana sizlar guruhga tashlayapsizlar-ku, mana qilib aytaman, mana qilib tikasizlar, misol uchun. Hech narsa, yo'qotishdan qo'rqmaysizlar, hech narsa ana tepaga. Ertasi kun kelyapsizlar-da, mana qilib tepaga tepaga bo'lib turibdi. Mana shunga tikkanimni yutaman. Lekin shuna pozitsiyani oching-da. Pozitsiyani shuna ochganingizdan keyin sizga xuddi chappa immunoy pozitsiyangizni kutib turganda, immunoy siz tikkanizdan keyin pastga qarab ketadi, sotib olganingizdan keyin pastga qarab ketadi, yo immunoy siz shuncha kun tepaga ketadi deb aytasiz, tepaga ketaveradi-da, siz olgan kuningiz pastga qarab ketadi. Nima uchun? Chunki o'sha emotsiya shunga yarashib. Bu chart odamning emotsiyasiga qarab shunchalik, misol uchun shu nima qilingan, psixik emotsiya bilan qilingan bu chart. Hamma odamga bir xil ko'rinadi. Uch bir xillar aytadiki, chartni tushunmaydigan odamga chart ko'rsat, u nima deydi? U tepaga ketadi deydimi, tepaga pastga tushadimi deydi. U bunda chartni qaray, tushunmaydi hech narsani. Tepaga ketadi deydi-ku, shu payt siz pastga tiking. U tepaga, u pastga qarab ketadi deydi-ku, siz tepaga tiking. Nima uchun? Chunki u emotsiyasiga qaraganda u pastga mana qani ko'ryapti. Demak, mana bu endi yana ketyapti deb o'ylaydi. Yo bo'lmasa mana qilib bo'lyapti. Endi mana qilib deb ko'ryapti, uni ko'z emotsiyasi shunaqa ko'ryapti. Demak, siz mana bunga qarab, sochib, bunga qarama qarshi ish qiling. Shuning uchun emotsiyasiga nima uchun pul ko'p odam yutadi deyapman? Sababi u biladi, u tiksa narxni o'zgartiradi. Mana bitta tikkanda mana shu yerda poddershka kerak. Tikkanda bum bo'ladi Bitcoin. Uji keyin uji mana bu yerda odamlar nima bo'ldi? Mana bu yerda uji keyingi support. Dang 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 misol uchun olish bo'ladi, u keyin sotadi. Shuning uchun pul ko'p odam yutadi. Xudam, siz ham xuddi shunaqa o'ylang. U emotsiyasiga qarab, u analiziga qarab narsasiga unchalik o'ynamay, u emotsiyasi va u prosto xohlayapti Bitcoin o'zi ko'tarishini. U ko'taradi. Shunga qarab u yutadi. Shuning uchun siz xuddi bozorga analiz qiling. Analiz qilib, bemalol kiring. Пожалуйста, stop loss qo'ying. Yutqasangiz stop loss uradimi? Bu dunyoni dunyoni bo'ladigan uni qo'rqinchli. Tak, past tutay, analiz qildim. Tak, 45 minut qaraydi. Nima bo'ladi ekan? Tak, past qarab ketaman. Bular tepaga qarab ketsa-chi? Pastga qarab kirdi, kiraydi. Uj desangiz bo'ldi, yutqadi, uj siz nima bo'ldingiz? Lekin mana qaraysiz, price action. Qo'shma mana shuni urish kerak shu. Hamoy mana shundan ketadi-da shu. Qo'yaylik, mayli. Ars kiring, qo'rqmang, mana shu stop lossingizni qo'ying. Tepaga qarab kiring. Bo'ldi, misol uchun. Mana pastga qarab ketib, stop lossingizni urdingizgina zarar etasiz. Mayli. Keyingizni yana pastga qarab ketdi ekan, xo'p. Mayli. Pastga qarab ketdi, uzr. Xo'p, mayli, pastga qarab ketdi, chart. Endi qayerga? Mana bu yoqqa. Kutasiz shaxh kelishini. A, bo'ldi, endi mana shaxh kiramiz. Xo'p, kirdik. Tang. Mana yoqqa ochdik. Tepaga qarab ketdi, misol uchun. Yana yana kemandi, tepaga qarab ketdi. Fuk, nimangiz urdi? Foyda targetingiz urdi. Siz foydadamisiz? Ha, bo'yinga zararingizni pulini chiqardingizmi? Chiqardingiz. Bo'ldi, nimadan qo'rqasiz? Nima uchun bozordan qo'rqasiz? U hech narsa emas. Stop loss qo'ying, o'ynang. Stop loss qo'yilmaydi. Mana bu yerda X bor-ku, X. Nima deydi? Juda bir qo'pol gap keldi. X mamda bu nima deydi? 200%, 125% bo'lib o'tirib, shuning uchun mamlaga tushgandan keyin uji yurak birab qoladi. X 5, X 10, jaha siz kuchli ekansiz, bir 20-25 misol uchun. Yo'q, mana bugunga mana bu yerga tushishi aniq. Ko'tarilishi aniq. Ushlagan joyimni ko'ryapsiz chartimda. Konkretni ketadigan zonadan ushlaganman. Lekin 25. Ishonganim uchun o'zi 15, 10, 20 dan oshirmayman, prosto ishonganim uchun sal nima deydi? Bir nima uchun 25 ochdim. Mana shu yerga 125 otsam ham bo'lardi, hech qanaqa kuyish bo'lmasdi mana bu yoqacha. Aniq. Lekin bu 25 qilinyapti. Nima uchun? Uji nafsda bu, nafsingizni jilovlashingiz kerak. Uji men 25 da 30 200 qilib boshlaymanmi? Sekin-sekin, sekin-sekin uji kontroldan chiqaman.
xuddi bir marta bir narsani qilgan odam ikkinchi martasi ham qilishni xohlaydi, ikki marta qilgan odam uchinchi martasi, uchinchi marta qilgan odam o'sha nima u? Addicted, narkoman. 4 5 6 marta o'sha qilaveradi. Bir marta qildingizmi, o'sha qilaverasiz. Ikkinchi marta qilsangiz vabshe. Vot, bitta misol o'z bir marta bir marta emas, yarim marta ham u narsa umuman xuddi to'kurganday bo'lsin. 125 mi to'kursin. To'g'ri, mana shu 120 220 volt qanday uradi? 125 volt ham qanday uradi? Anchada to'kurganday bo'lsin. Odat qiling o'zingizga. 3 4 nafs, sabr, mana shu narsalarni yig'ishtiringda nafsingizga nima qilib? 10 15 tiking, mazza qilib tiking. $1000, $2000 tikingda x 5 x 3 qilingda stop loss qo'ying, past qarab ketdim $30, $20, $40 zarar, yoping chiqib keting. Lekin foyda qildingizmi? $1000 5% ga 10% ga oshsa, misol uchun $1000 5% qani $50. $50 siz kuni kim beryapti? O'tgan safar ham shu darsni misol uchun nima qilib risk managementlar tushuntirib bergandim. Ana shunday qilib ishlang. Kasb bu. Misol uchun hozir misol uchun ikkita ko'chada misol uchun kimdirlar ishlabdi, oyiga misol uchun 5 million, 6 million, 10 million olib, ertaga kech bir joyga yur desangiz, bora olmayman ertaga ishim bor deydi. Yur mana bu yoqqa boramiz desangiz, kirishmayman ertaga 8 ishim bor deydi. Xohlagan payt uxla olmaydi. Bugun soat necha bo'ldi? Soat 1 bo'lib ketdi. Ertaga uxlashim kerak, soat 7 da ishim. Bo'lmasa 8 da ishim. Lekin buchi, xohlagan payt pul kerakmi? Trade qiling. Ertalab turasizmi, kechqurun turasizmi, abir turasizmi? Bolalaringizni oldiga bugun. Bugun tug'ilgan kun bormi, narsa bormi? Bemalol bo'lasiz. Tug'ilgan kunga borsangiz, yo bo'lmasa, tug'ilgan kun bir joyga o'tirib tursangiz, nima deydi? Bemalolda, qarachi, ertaga ishga borishim kerak, bo'pti bolalar. Bizda endi bizda o'zimizda bolalar bor, quruq bor narsa. O'tiraman shunaqa. Ertaga men ertaga ishga borishim kerak, bolalar qarachi bo'pti. Buzadi, harom qildi. Bitta ko'rinadi ko'zimga shunaqa odamlar. Nima u? Bir ikki kishi turdimi, uchinchi kishi ham turadi. Men ham ishim bor edi deydi. Bunisi ham bunisi ketdi. Shu bilan ishim bor, ishim bor, ishim bor. Yozib bir yaxshi gurunlashib o'tirgan bo'lasiz. Mayli ertaga olasiz. Bilasizmi, mana shuni uje shunaqa narsalardan uzoqda bo'lasiz demoqchiman. 50 dollar, $100 ishlasangiz ham nafsni nima qilib? Qancha bo'lyapti bir oyga? $100 3 oyga $3000, $3000 degani misol uchun $30 million so'm bir oyga yashasangiz, mana buni telefon zaryadka qo'ying, nima? Soat. Qancha ishlar qilsangiz bo'ladi, qancha narsalar qilsangiz bo'ladi. Shuning uchun qarang, u choose your destiny deydi-ku Mortal Kombatdan, o'zingizni yo'lingni o'zing tanlaydi. Shunga o'xshab o'zingiz yo'lingizni o'zingiz tanlaysiz. Prosta takbir aqlni kalkulyatsiya qilish kerak, aqlni to'g'latish kerak. Bo'ldi, mana bu yerda shuncha gap yotibdi, mana bu yerda SMS-lar kelyapti. Yo, nasib bo'lsa. Ko'ringlar. Kimda yana savol bor? Aka, biz kriptovalyuta sotib oladigan bo'lsak, shunga fundamental analiz kerakmi yoki kerak emasmi? Kerak, kerak. Fundamental analizda men aytdim-ku, bu narsa meme coin, Dogecoin ga o'xshagan narsalarni analiz qilyapsizmi? Uni nimada? Nima deydi? Hype'ga qarab o'ynaydi yo bo'lmasa fundamentiga nima bor uni bilmayapsiz. Uchun maslahat bermayman, masalan, fundamentni qaramasdan turib, bitta Dogecoinni, Dogecoinni, barcha coinlarni sotib olishni maslahat bermayman. Как положено. Qarang, analiz qiling. Fundamental analizdan qanaqa? Fundamental analizdan misol uchun o'ylashingiz mumkin oson. Lekin coin market capga misol fundamental analiz qanday bo'ladi? Misol uchun deylik, mana bu avalanchini ko'ramiz. Avalanchiga kirib misol uchun birinchi navbatda men nima qilaman? Ko'ramanmi? Mana shu coinni qarab bering deyman. Deydi misol uchun. Ko'raman avalanch qanaqa? Blazely fast, low cost, eco friendly. Xo'p, low cost ekan. Birinchi odamni o'ziga tortadigan, ya'ni bir-biriga pul tashlasa arzon transaksiyasi. Xo'p, plus eco friendly. Значит, mining, pining o'xshagan narsa, значит, yo'q bunda, yo bo'lmasam eco friendly, bilasizlar-ku, eco, ya'ni atrof muhitga zarar tegmaydigan, miner bo'lmaydigan, shunaqa. Blessing fa. Xo'p, endi buni nima bor ekan? What's possibility with avalanche? Nima narsa qilsa bo'ladi? Build fast, low cost, solidity, compatible dApp apps. Xo'p, tushunmayapsiz. Build fast tushundingiz, low cost, solidity, compatible dApps. Xo'p, buni olamiz. Compatible dApps. Xo'p, 5 smart contract platform va avatar yo'q bo'lsa, nima u? Yo'q, mana bu dApps. Xo'p, dApps. D
Daps'ı bilmeyse. What's Daps? Yazayım. What's Daps? Daps ne varsa? Decentralized application. Okuyayım. Örgansız mı? Böyle onu şartman her gün okuyuş. Hop Daps şu yeke. Yani açasız şu platformada yani pul topiş, pul staking'e koyuş, manşınlığa okuyuşken narsa Daps. Zaten Daps var. Pul şişe buladı. Mining, pining, staking, farming kısa buladı. Hop Daps'ı buladıkken. Kittik biz de launch Ethereum Dapps that confirmed the transaction instant process the thousand of transactions per second for the BM the central blockchain platform today. Hop when I get launch Ethereum the Ethereum Dapps yani Ethereum Dapps degani Ethereum o'zi Dapps bo'yicha birinchi o'rin turadigan narsa. Hop shu xuddi Ethereumdagi Dappslarda transaksiyalarda tezroq va arzonroq nimalar qilish uchun deb yozyapti blockchain. U zo'r ekan. Endi yana nima? Launch customized blockchain private and public. Who do? O'zingizni blockchainizni misol uchun shaxsiy yoki nima deydi? Shaxsiy yoki public. Ko'cha deydi-ku bunda hammaga. Ko'chaga ma'lum. Omaga taqdim etiladigan shaxsiy emas, oma ham biladigan. Shunga o'xshagan narsa blockchain o'zgarar, ya'ni bunaqa banklar deylik, banklar o'zini ichki operatsiyasi uchun blockchain operatsiya qilishi uchun sharoit yaratib berilgan private ya'ni shaxsiy public misol uchun men o'zimda shuni bitta avalanchiga bironta tangamni chiqaraman narsa qilaman sizlarga yoki bo'lmasa Amerikadagi yoki kim bo'lsa ham misol uchun sotaman shu orqali yana bir o'zimga application blockchain yaratish ya'ni avalanch yordamida hop scale the multiple validators minimum hard buna validatorlari ko'p deyapti misol uchun million qalbi i shunga o'xshagan narsalar ya'ni 20-50 uchun bo'l dapsiga mana kirish, dapsini kirishini dapsiga yana qanaqa validator, bo'yinaga validator bo'lasiz, Ethereum dapsini ichiga prosta on avalanchini o'ziga kiryapsiz. I integrate exchange'larni ko'ryapsiz. Mana bu yerda mint token o'zingiz tokeningizni yaratasiz, developer documentation'da o'qisangiz, developer. Hop, yaxshimi? Chotkimi? Nimalari misol uchun qulayliklarini yozgan mana Bitcoin transaction'ni misol uchun 7 deb, bunda qarang, nechta misol uchun transaction amalga oshirik. Polkadot Ethereum'ga qaraganda nimasini transaksiyasi misol uchun 15 minut bo'lsa bu Ethereum 6 minut bo'lsa Polkadot 15 sekund bo'lsa bu 2 sekund degan. Zo'rmi zo'r. Energy efficient misol uchun bu Bitcoin tok bilan misol uchun aksid biladi, miners'lar biladi, aksid misol uchun bunda GPU optimum. Ya'ni video karta orqali ishlasadi. Bunda yes GPU optimum Polkadot bo'yinaga computer o'z bilan qilsa bo'ladi. Bu ham computerni o'z bilan misol uchun mining qilsa bo'ladi. U bunda ko'p tok nima qilmaydigan shuning uchun eco friendly energy efficient degani energiya sarflamaydigan. Xo'p, number of validator bu ham yozgan. Buni ham hash rate qanchaga berilyapti? 1000 of noodles bor ekan. Xo'p, nima u? Symbol protection, proof of work, proof of work, proof of stake, proof of bu buni bilmayman unchalik. Proof of stake xo'p stakingga qo'yish, lekin proof nima uchun proof? Xo'p, buni bilmayman. And the safety threshold when I eligible for switch for sex bu как ошибкасы safety xavfsizlik nimalari. Xullas, endi bundan ko'p biladigan, bilmaydigan narsalarim ham bor, chunki uji ko'p qiziqmayapman. I bunda bo'yinaga Ethereum'ni ko'ryapsiz. Xullas, asosiy narsalarini ko'rasiz. Mana bu yerda nima yana borrowing money, lending money. Uj mana borrowing lending money unchalik qiziqmayman. Mana shu narsa bor bo'lsa borrowing lending ko'pincha hackerstvaga uchraydi bu coin. Shuning uchun men yomon ko'raman ko'p, lekin ba'zilari zo'r, lekin eng ko'p hackerstva qaysi coinda bo'lgan desangiz, shu borrowing lendingi bo'lgan mani, ya'ni qarz beradigan, uyni qarz oladigan, chunki qarz olib boshqa joyga urib pulni yo'q qilayotgan hackerlar ko'p. Shuning uchun borrowing lendingi bormi? O'zi bu coinni sal qochaman. Avalanche, Avax yaxshimi, yomonmi? Avax yaxshi coin, lekin prosta borrowing money lending shunisi bor ekan. Nu xavfsizlik bo'yicha baribir zo'r o'ziga yarashgan, lekin bitta shu uchun men unchalik qiziqmayman demoqchiman. Bo'ldi, mana shunaqa o'zingizga analiz qilasiz, takvaloj ishonarli i olasiz. Lekin mana ochgan vaqtingiz Dogecoinni ochamiz. Dogecoin ichiga veb saytiga kiramiz. Bu nimalar bu kuchuk? Bu it bu nima qilib beradi? Hech narsa emas. Prosta it. Shu itni oling, plus ko'payadi, bo'ldi. Bu bilan hech narsa yo'q. Na bunga what's Dogecoin deganini yozib qo'ygan. Dogecoin multifilm. Hech narsa yo'q. Fun. Friendly internet currency. Prosta tak. Do'stlar, nima bir qanaydir. Internet nimasi?
valyutasi deb aytgan fan, ya'ni kulish, nima edi? Mazda qilishda xullas, fan bilsa kerak. Bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q bunda. Buni sotib olasizmi? Nima uchun sotib olasiz? Nima foydasi bor? Foydasi yo'q. Shuning uchun Dogecoin, Pochcoin, balo battar, Shiba mana. Bu ham shunaqa. Lekin Polygonga kiring, fundamentni qarang, o'zi nima u? Bundan moshni sinadigan, sindiradigan bo'lyapti. Ves misol uchun Ethereum mana Ves bor. Hamma narsalar mana low through, pool gas fee delay. Hamma narsasini chot qilgan immuno Ethereumni o'zini nima qilish bo'yicha. Buni qarang, Ethereum bo'yicha yaxshi ishlaydi, lekin gas fee arzon, security, scalability buna hamma taraflari kuchli. Buni olish kerakmi? Buni qarang, nechta DApps projektlari bor. 3000 tadan ortiq DApps projektlari chiqargan. Qancha loyihalari bor buni? Matic'da. Nima uchun Matic? Arzon bo'lgani uchun. Bizda konkret bir kelajak bor. Buni olasizmi? Albatta olasiz. Fundamental kuchli. Shunga o'xshab, shunaqa narsa analiz qilib, fundamental analiz xuddi shunaqa bo'ladi. Kimda yana qanaqa boshqa bir savollar bo'lsa, yana beramiz. Buni ham mana olaylik, mana buni ham hozir bittagina analizni qarang mana, oddiy misol. Mana buni qarang, mana oldik. Misol uchun mana bu yerda kichkina swing failcha qildi mana bu yerda, keyin o'zi yana pastga qaradi. Endigi swing fail to'liq deb, lekin swing fail qarang, misol uchun mana ketdi, mana bu yerda shortga kirganlar bo'ldi. Lekin yana ketib, bularni shake out qilib chiqib, o'yin yana pastga qarab ketdi. Baribir misol uchun hozir ham kimda swing fail uchun deb misol uchun mana kirgan bo'lsa, bu birja qaraydi, pul bormi, yaxshigina pul bormi, bu nima qiladi? Bang-bang qilib keyin pas qarab ketdi. Ustoz, mana mana shu masalan, xo'p, parallel liniya tortganimda, parallel liniyani yordi, tepada golden pocket bor edi. O'shandan 4 soatlikda yana bitta chiqib, o'sha swing failer qilib, yana parallel liniyani ichiga kirib oldi bu. Keyin anaqa fixed range tortganimda vaqtdan yana pastiga tushib qoldi. Yana vaqt ichkarisiga tushib qoldi yana. Shu 4 soatlikda. Shuni hisobini olib, short ko'ryapman bu yerda. Ya'ni uzoq qolmas 42400 larni. 42000. Yo, endi kichkina time frame da o'zlaridan, yo kichkina time frame da nima qilasiz, lekin men hozir immundan ko'rganim yo'q. Du Bitcoin'a faqat pastga qarayapman. Men hech qanaqa tepa, kuch, balo, battar, hozirchalik unchalik yo'q, lekin baribir bir 45000 men hozir mana shu o'zidan 45500 ga qaytadi deb nima qildim? 45500 mana shundan qaytadi deb o'ylagan. To'g'risini aytaman, mana shu Bitcoin'ni men sotib mana shuni kutganim yo'q edi. Spot gambling narsalarim bor edi, men mana shuni kutib o'tirgandim Bitcoin'ni. Men uchun eng ko'p kuch mana bu yerda. Oddiy inson mana shu yerda o'zini shuni o'zini kapitalni retest qilib, keyin qaytish qiladi deb o'ylagandim. No, o'ylagandim, nimadan sal ko'proq oldim bo'ldi. Bu asosiy sababi endi baribir aytyapman-ku, o'zini joyi bor buni. Nima uchun bunday degani, nimani ayir olsangiz, bunaga emaildan o'zini olsangiz, indikatorga kirsak, emaildan o'zini olsak, indikator, email, bunga pashta nima qildi desak, bu ularda 200 email o'zida. 4 soatlik. Bugun ham pashchaqi kelib turgandi-da. 3 soatlik bola. 2 soat 2 soatlikda bo'ladi urgan ekan. 2 soatda, 1 soatda, 1 soat bo'yni. Ну, hal nima qilaman? Misol bu pastga tushishini ham men misol uchun chiqib olgan ekan, retest qilyapti deganday o'yladim. Ну, lekin mana bu tushishga, mana bu tushishga misol uchun action olib bo'yib, bo'yaga nima deydi? Divergensiyani evaziga misol uchun tep pastga ketishingiz nima qilishingiz mumkin? Mana bu immuno kecha mashinani ichida edim, qishloqdan kelayotgan paytim edi, mana shu payt ko'rdim. Divergensiya borligini bildim. Ну, mana shu yerda o'zidan qaytadi, ya'ni misol uchun xuddi mana shunday o'xshab qaytib, keyin mana buni qiladi deb o'ylaganim, ну, ertaroq tushib ketdi. U sotganim ham yo'q, hech narsamni, narsa qilganim ham yo'q, misol uchun mana shundan qilingan zararimni misol uchun hozirgi futuristda misol uchun chiqarib, ortiqdan chiqarib oldim, shuning uchun nima emas. Ja, odam o'ldiradigan darajada emas.
qo'rqib. Shunga aytmoqchi bo'lganim, nima qilayotganingizni bilsangiz bir foyda qilasiz. Ko'pchilikda eng ko'p muammo riskni boshqarolmaslik bo'lsa kerak, bittasi o'zimda. Yo, endi u vaqti bilan kuyib qolishingiz narsangizda, agar nima deydi, как положено, o'zingizga nima qilayotganingizni xatoingizni yozmasangiz, men sizga aytaman, 2 ta 3 ta zilkadan keyin u esingizdan chiqarasiz. Shuning uchun hamma narsani yozing. Yozmasangiz bo'ldi, minus, faqat minus, o'sish yo'q, protsess yo'q bo'ladi-da. Shuning uchun hamma narsani yozib, nima qilyapsiz, nima qo'yapsiz, hamma narsani yozib boring, hamma narsani aybingizni, narsangizni to'liq kontrol qiling. Shuni qilmasalaring o'sha bo'ldi. O'sha sizlar minusga qarab ishlaysizlar doim. Так, boshlang'ichilarga ham o'tgan darsimiz xullas nima deb foydali bo'ldi deb o'ylayman. 2 soat 15 minut o'tib qoldi. Yo Alloh, bugun jam yaxshi kecha uxladim, kecha ruxsat berdilaring, shuning uchun aybimni to'lay dedim-da. 2 soat o'tdi, odatda 1 soat edi. Mayli, kimgadirga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Kimdirga foydali bo'lmagan bo'lsa, bir-birlarimizning guruhida yozamiz, so'raymiz, yaxshilab o'rganamiz inshaalloh. Ertagacha ustoz rahmat. Zo'r dars bo'ldi. Boshqa savollar yo'q, ha? Kitob qachon chiqadi, kitob? Nima xabar yo'qmi? Rahmat.